bir şu aytganimda atrofimdagi qiziq odamlar bo'lsa, hammasini taklif qilib, sizlar bilan tanishtiraman. Arson, sam po sebe interesniy odam. Основной ishi nima? Полностью иностранных студентларни курьерис qilish universitetda ichida. Tursin aytingda, shu 3-ta diplomni o'zingiz o'qib oldingiz. O'z kitob o'qiganmisiz? Yo'q, urib o'zim qildirtirganman. Birinchi kurs eng qiyin payt. Obshagada men ruslarni olib chiqaman. Faqat ruslarni olib chiqaman. 40 ta tojikdan tayoq yemaydi, kirib ketganlaringiz. Endi vatta qilishingiz kerak. Hozirgi studentlarga nima maslahat bergan bo'lar? Kim kelgan bo'lsa, o'sha etapdan o'tsa, o'tib o'qib ketadi. Mushti yashab ketar bizga o'xshab. Bilmanki, shu politexdagilar ko'rmayaptida shuni. O'qimay qo'yadi ular. Tamiglarni bu narsalar kesib tashlaysiz. O'tkirib kelish kerak deks. Ha. Qanaqa bo'lgan mana? Короче, nima qaradilar menga? Qarash yo'qmi dedi. Qarashim yo'q. Ayib to'ldi dedi, o'zimga qaytardim. 30 mingga sapoq beramiz. Qo'ling yalatdi. Moyka qilar ekansan dedi. Mashinalarni yuvasan. Ha, mashinalarni yuvasan dedi. Siz to'rsna deb pulni qayerga sarflaysiz? 1 yil gapirmay yurgan bu. Bekorga aytmaganda quloqmisan sen? O'tgan podkastda kutaman. Kelish kerak edi. O'z kelish kerak edi. Kutaman podkastda. Ko'p gaplashadigan gaplarimiz bor. Top motor. Mening yangi shouning nomi Choyxona podcast. Men esa sizlarni e'tiboringizni mana bunga qaratmoqchiman. Mening qo'limda musofirlar uchun kerakli bo'lgan debitovoy karta Tinkoff Black. Karta chiroyli, 6 xil dizaynda mavjud. Nega musofirlar uchun? Bu karta oddiy emas. Bu karta sizning pulingizni tejaydi va siz uchun pul ishlaydi. O'zim ko'rgan kartadagi qulayliklar haqida aytib bermoqchiman. 15% gacha cashback 4 ta tanlangan yo'nalish bo'yicha va ushbu yo'nalishlarda har oyda o'zingiz tanlashingiz mumkin. Yillik hisobingizda qolgan puldan oyiga 3% dan qaytariladi. 30% gacha karta partnyorlardan qilingan xaridlar uchun cashback qaytariladi. Eslatib o'taman, cashback hech qanaqa ballar uchun emas, haqiqiy rubl sifatida o'tadi. Eng muhimi, ushbu kartani opisaniyadagi ssilka bo'yicha ro'yxatdan o'tib, buyurtma bersangiz, karta xizmati siz uchun mutlaqo bepul. Tinkoff kartasidan boshqa bank kartalariga pul o'tkazish mutlaqo foizsiz. Naqd pulda esa xohlagan bankomatlaringizdan yechib olishingiz mumkin. Shuning uchun tezroq opisaniyadagi ssilka orqali kartani tezroq buyurtma bering. Bu kartani olish uchun hech qanday banka borish shart emas. Kuryer kartangizni uyingizga yoki siz ishlayotgan joyingizga bepul tarzda olib kelib beradi. Eng muhimi, sizning barcha hujjatlaringiz o'z joyida bo'lishi kerak. Patent, registratsiya va hokazo. Barcha cashback va chegirmalar Tinkoff Black kartasi orqali qilingan birinchi xariddan keyin ishga tushadi. Так что, do'stlar, imkoniyatni qo'ldan boy bermanglar. Opisaniyada. Срочно, срочно. Hammaga assalomu alaykum. Demak, podkastimizni navbatdagi soni. Bugun yana bir shu aytganimda atrofimdagi kim qiziq odamlar bo'lsa, hammasini taklif qilib, sizlar bilan tanishtiraman deb aytib o'tdim. Ko'rdik. Eshitganimizdan xursandmiz, что yoningizdagi odamlarni chaqirib bir ikki og'iz, ikki og'iz. Spotify'da olamiz. O'zingizni podpishchilaringiz uchun, muxlislaringiz uchun ertalabki zavtrak yoki ujunga bitta chiroyli gap so'z qilib beryapsiz-da. Hozir choyxona hozir yo'q bo'lib ketdi. Hozir mana bu savremenniy mirda oldin odamlar naqa podkast choyxona deb nomlasak-chi? Choyxona podkast. Ha? Zo'r bo'ladi. Вот идея. Красавчик. Bekor emas-da. Bekor g'onizlamasda. Choyxona podkast. Choyxona podkast. Da, da, bu yerda samiglarni bu narsalar kesib tashlaysiz, короче. Podkastga nom qidirayotgandik. I tayin kim agar yozsa, kim topsak 10 ming rubl va'da qilganman men. Rahmat. Unda qarang, 5 mingini kim tashab berish kerak? 5 mingini. Shaxzod tashab berish kerak. Oo, ha, oldingi odamdan. Da. Короче, берин картан перевод кыламын. Хай, кий кететкен. Да, хорошо, хорошо. Короче, вот Чойхона подкаст. Нима дейсиз, нормально болмо? Айтыпман. Өзбекче. Да, Чойхона подкаст. Айтады ки бир мультфильмде. Хотя у меня нет мозгов, но есть идея. Арсон, өзү тааныштырың биринчи. Кимсиз, кайердансыз, кимникисиз? Сизди Instagramда ким подписаться кылган болса, хос чыгады. Rustam akan aka. Вот Instagramda meni ko'rgan bo'lish kerak ular. Birinchi tanishuvimiz ham siz bilan o'zim haqimda gapirib berish bo'lgan. Da. Sizda bo'lsa aytdingiz. Da. Обязательно bir marta gaplashamiz. Da. Вот shu kun, mana shu kun, mana bugunga taqdir qilgan ekan. O'tirib gaplashyapmiz. Sam po sebe interesniy odam.
İstoriya. Otası bilen bugün atna şey nasıl? Kotunu bilen atna şey nasıl? Kotunu Rus. Hazırlar. Yok bu kadar. Şu biz zaten de yaplaşalım. Yapırlar degen narsalar da. Özüm aslında ismim Arslanbek. Surxondaryo'da tuğulup. 4 yıl maktabda bitirginçi şahı. Hayırda Surxondaryo'nun hayırda? İmde Denov şahı. Denov şahı. Bu bizden Sarasoy bilen Denov'da oralık kanca? Nu Denov'dan çıkıp getirdi Sarasoy. Ну, қанча оралы? 10 километр. 15-20. Да, біз 10 километр, 15 километр атрофыда яшаймыз. Яшаймыз. Лекин шу жерге келіп таныстық. Да, да. Шу жерде таныстық. Да, да. Өткір таныстырды. Бекорға айтмады да, өткір екен. Өткір екен келіш керек едік сіз. Да. Хотыны қоймаған. Өзіге, өзіге, өзіге мәлім. Енді не дейді? Бір шедірі гапы болды. Блин, 30 yaşımda kırıp, уже hama işte koydum. Там uy, joy, там Gazon, da, gazon. 3-ta bolam bor. Küçügem opmalı dedik. Дальше не знаю, что делать. Скучно жить. Хотынга уговорить клепма, чтобы менге ikinci хотыну берсин, чтобы дальше интересно больше шинди гандай. Так, Surxondaryo Denov shahridan. Кстати, өткен подкастта кутама келиш керек еді. Өзгеш керек еді. Кутама подкасты көп гаплашатын гапларымыз болды. Бізді бағырымызда болуш керек еді бүгін. А, хай. Denov shahrida Denov kim bilsa ikkita chorağa. Birinchi chorağasidan chiqib ketsa Sarasoyga qarab ketib qoladi. Bu yerdan chiqib ketib qolsa уже Oxun Boboyev aytganda. O'z Bombay o'zgarib ketgan. Bombay o'zgargan deyapti. Xudo'sa bo'lib kelamiz. 5-sinf sinfligimizdan Toshkentga ko'chib ketganmiz. Toshkentga ko'chib ketganmiz, Toshkentda maktabga bordik. 1 yil gapirmay yurganman. Nimaga? Endi vatta-vatta qilishingiz kerak. Vatta-vatta qilishingiz kerak. Bir payt oldimga kelib bittasi, "Sen nima gapirmaysan ey?" desa, "Men gapirmaydigan bo'laman, seriozno bo'laman" deb 50 kak so'zlarda aytib tursam. Gapirmaysanmi o'rtoq sinfdoshimiz-ayu deb ketdi. Keyin oradan yillar o'tib bilsam o'zi Qashqadaryodan ekanda kelib, vatta-vatta qilib yurganini qarang. Shuna-shunday Toshkentga topshirdik, kollejni bitirdik. Toshkentda asnoviy как бы yoshligimizdan dadam sportga bergan ko'pincha. Nima sport bilan shug'ullangan? Sport turi ko'p. Boshida o'zini qo'lida ishlagan karate ustoz Domla bo'lgan trener unga bergan. Bitta o'zimni kelib, uzundan kelib, bitta o'zimni bitta zalda trenirovka qildirtirib ketardi. Qo'lida ishlardi. Вот. Birinchi karate. Birinchi karate, Ashihara karate degan nima edi. Keyin Toshkent ko'chib ketdikmi? Yaqda ham karatega boraman dedim, всё, karate topa olmadim. Uydagilar ko'chib keldi, akanchatilni Moskva Toshkentga. Kickboksga qo'ydi. Oyoqlar ko'karib ketardi, u palkani olib uraverardi, bechora palkalar sinib ketardi. Kickboksdan shu har doim aytardim, tezroq tugasa edi shu ashy charchatardi, lekin forma normalni. Endi yosh bo'lganmiz, o'yinga qiziqamiz, ko'pincha chem trenirovka, kitob o'qishdan ko'ra. Вот, undan keyin grijo oldim. Xudoga shukr dedim. O'shanda grijo olganda, "Sen sport to'xtatilsin" dedi. "Voh" dedim, birdan qorin chiqib ketib. Bet semirib, sirazi... Bu Toshkentda bilyaptimi? Da, kishi, уже 7-8 sınıf narsa. Keyin suzishga qatnashdim. Suzishdan vesop ketdim, уже как бы всё. Qizlar qaramay qo'ydi. Judoga boraman dedim keyin. Вот judoda Toshkent shahar chempionatlariga borib o'rin olib yurardik. 3-chi kurs tugatdim, o'qishga topshirish kerak. Endi dadamız davlat odamida formada pagonda ishlagan odam. Onamız yurist. Qondan qonga o'tganmi bilmayman. Shu yoshligimdan yo militsiya yo SMB yo ну военный o'yinchi qiziqmasdim-u, ну через военный всё равно SMB yoki militsiyaga kirmoqchi bo'lganman. Lekin yoshligimdan dadam har doim aytardi, "Sen prokuror bo'lasan" deb. Вот. Hozirgi kunda kimsiz? Hozirgi kunda vashiy boshqa odamda. Kim? Вот. Университетте да ходым. Қанақа ходым? Университетте проректор
помощник международной деятельности, проректор, помощник проректора по международной деятельности. Основной ищем, да? Основной ищем шу полностью иностранные студенты курировать, скажешь, университет течет. Да. Uh-huh. То есть хамма иностранный, то есть иностранный дегенде, Россия граждан бумаган, Кыргызстан, Казахстан, Таджикистан, Узбекистан. Хамма студентлер келеп дардыны, проблемасын айтады, курьер өткіліп, тепедаги адамлар кеткізадыген. Ишим шу. Ортадаги адамсыз. Да, статистикасы маны бойнымды. То есть түшіп кетсе, виноват я дейді ку, айбдор ман боламан. Ойлайман ки шу политехтагилар көрмейапты да шу, окумай кояды улар. Политехтагилар. Комментарийге озыйлар. Ай, силар көрмейлар буны, болмасам силар вообще окумай коясылар. Статистика буны бойны деген. Йо, токтай, хоз гаплашамыз. Студентлик пайтлашыды окуганску, да? Да, вот, энди келатыдым. Өзбекстанда СМБ-ге тапшырыш не очень так просто еді, упайт Ислам Каримов давры дедик. Связга topshirardi ko'plar. Axborot texnologiya universitetini военный кафедрасiga topshirib, SMG'ga ishga kirsa bo'lardi o'sha payt. Shu военный bo'laman dedim. Propiskam Surxondaryoda bo'lgani uchun, to есть men Toshkentdan Surxondaryoga kelishim kerak bo'lardi. Surxondaryodan birinchi Denoda ekzamen topshiraman, keyin Termizda ekzamen topshiraman, keyin Termizdan keyin Toshkentda ekzamen topshiraman. Вот 3-ta ekzamen. 3-ta ekzamenda siz perechinni o'qib chiqasiz, qaysi-qaysi faqat fizkultura. Yugurish 10 километр, 10 минут ішінде, 15-та турник тортыныш, аджаться, приседать и так далее, да? Отырып тұрыш, шуңға ұқсас нәрселер бар еді. Сразу айтамын, жүгірушті сразу жеткізіп қойдым. Сразу жеткіздім. Турник тортынсам жоқмады, турник тортынғаным. Ну, короче, ондай болды, ондай болды. Короче, шу екінші экзаменге келеткен жойымды, кешқұрым жолға шықтым. Kim bilsa hoziram radar degan narsa bor. Radardan qochish uchun kechasi chiqardik. Kechasi chiqdim, ertalab kirib keldim, yaxshi hammasi, ko'zim ochib. Cho'mildim, kiyimni kiydim. Уже dokument qarab ketaman degan paytim. Shu haydab ketyapman mashinani. Просто paketni shuna ko'zimni ochsam, KAMAZ tagidaman. Подушка urdi, да. Uxlab qolganman, да, uxlab qolganman. Вот, кин шуны эшикти ачып түшүп келсем, адамдар хайран болду. Эч нерсе кылмадым, хамасы жакшымы деп. Машинаны карасам, оолду жок. Отушандан кийин мен все, университетке тапшырмайман дедим. Чүтлү өлүп кетмадым да. Шу знактор дедим, жакшылык кедим, все. Кин келип адамга айттым, ну армияга барым да деди. Блин, яна армиядан. Карыйман, любой университетке тапшырама, окшосо окшатып, окшомосо армияга кетем, майлы дедим. Бар лиге топ келемин. Кинчалыга ишсам, лиготаны олышам болсо болмас экен. Яда эми экзамен, жүгүр, бакыр, чакыр. Короче, биз муну мошенник дейбиз. Бир мошенник ошонам келген. Москвадан. Калай Москва, нема гап? Шу менен эч бир 10 жыл болду гаплашмаганымга, шу гаплашып калды. Исми неме? Исми Мамур деген болот. Ямон эди да бул бала. Гаплашып калдык. Нема болду, окшо тапшырдыңбы, жокмун деди. Ну, непонятно, скорее всего, кролмасам керек. Үйдагилар өзүңдү күчүң менен харакат кыл. Бизге отабыз, анабыз как бы окушка алып кирип жайлап койган жой жок. Харакат кыласаң кирасаң, всё. Жакшы, бир тараптан шундай болгону жакшы да, надеяться кылып кимгедир ишонуп калыш жакшы эмес. Ундан кийин всё, огойнум айтыпты, Россияга дейди, окушка кириш осон экен дейди. Жок эди сам, шундай болсоң кирип кетер экенсиң дейди. Жок эди. Şu şunlara dönerdim. Dano o son bulmasa gerek edip. Giyin dadam geliyor dede. Şu Moskva'ya okuşa kırsam bularken. Şu ne borsam kırıp getirken ben dedi. Ha, ne mi okuşa gel? Buradan bor. Şu ne kırıp getseyiz olar ya. Ola digen okuş dedi. Giyin indi korkkan mı uşa paydı. Uzlarını çeriz biliş, tanış biliş bilen sürüştürüp. Nadiyojun adamları topup. Ну, курируй скылдыртырган. Энди билмейман подробно нима болган, но скорее всего ярдамы болган. Да. Окушка киришизге. Ярдам болган энди. Бир келип окушка кирдиз булар. Кийин да, киргизип койганмы жок, энди уну бизге айтмайт. Оша пайты Московский политехнический университетке 2015-16 бюджетке окушка кирдим. Өзүм ам хайран болдум. Кандай киргенимди да. Экзамен тапшырды, башка кылдыртырды, факат Өзбекстанда болду, улар как бы вакилге окшоган адам экен да.
экзаменге кирдим, анан бар кирип чыкты да. Билмадым, мен уну уверенно бар кирип чыкты деп койду, түшүнтүрмөдү эмиш нерсени дедим да. Барып өзүмдү өзүм белгилеп, белгилеп, билгенимди, биламан, билмегенимди, не знаю деп жазып чыгып келдим. Фат карасам бюджетке кирдиз деп туруп. Ну, тут понятно. Понятно, понятно, да. Кейт беро. Мала бит беро. Я таныштырмадыңыз. Кстати, бу ислам. Оша 1 жылга киргенбиз. А, оша байсыз бирге окшойга киргенбиз. Аммамыз автобусга тыгып болгон. Сиз кайдан? Мен Ташкент шаарынан. Ага. Өзү 25. 25 та. Ташкент областында туулганмын, Яңгы базар Қорқонунда. Паркетке жакын. Бир 8-нчы сыныпкача ошо жерде жашаганмын, кийин Ташкентке көчүп, Ташкентте уже продолжить кылганмын окушу. Майтапты. Кандай расия кеп колдуңуз? Колледж пайтты билмастым, какка кириши. Өтте, бөтте, бөтте дешеди. Мани фарқы жок да, компьютер болсо болду. Кен русский культурный центр деген жой бар. При посольстве Российской Федерации деген жой бар, да? Ташкентте. Ташкентте, Ташкентте, да. Энди хозыр алмашкан номи. Ну, при посольстве. При посольстве, при посольстве, да. Ошотке барып, консультация алып, русский центр 9 ой оргетарды. Окушу барыды, рус тилидан, математикадан, физикадан. Ким физикага топшырса физикага, ким информатика информатикага топшырады. Сал азгина ошо жерде окуп, ахырда университетте эң главныйсы келип, имтихан өткөрдү. Имтиханда да жардам берип, өзүмүздүн адамдарыбызга деп кирип койгон. Бюджетке. Ата-анаңыз жардам кылган баары бир. А, конечно. А, кирешиңизге, да? Конечно. Азыр данный момент мен айтыпты десем. Мен айтыпты. Вот. Шуна образ менен силер окушка кирдиңер, короче. Кирип койганбыз, ошогда уже хамма таанышкан. Ага. Вот. Кстати, ямо интересный болган да. Башыда хамма келген, ну бизде битте плюс тарафыбыз оша при посольствода болган нима, надёжный болган да, чүнки агар ягда все-таки ата-ана убедиться кылмаса оша пайтлар терроризм, терроризм мындай көп эди ку, бизде жүдө закрытый болганбыз. Чыгып кетиш осон эмес эди да. Шуларды, шулар менен бирге бизди битте топлоп, битте жойго билет алдырып, битте самолетте алып барып, автобусда таркаткан үчүн ошо жерде көзүбүз көзүбүзгө түшкөн, таанып койганбыз. А, аэропортто бирге келүүдүмкү деп. Ошондон кийин университетте көрүшкөндө салам салам. Политехта. Политехта. У поэт Мамиди номи. Московский машиностроительный. И ошо жыл сразу алмаштырышкан. Бир нечте университет битте болуп койганда, котта болуп, 4-та 5-та кампус болуп кеткен. Ошондон кийин Московский политехнический университет бөлүнгөн. Өзбекилер ошо пайт көп кирерди окшойт. На Ташкентскийге кирерди факат. Факат Ташкентскийге кирерди. Вот Ташкентте рус тилин биле деген такой, ну, толковый болду кирерди. Болмасты ичем, что келип бронто русчаны билмейди деген. Эни карайлар да, мына силер Өзбекстан окууда катта болгонсуздар. А, мисалы өзбекче менталитет, силер өз башка дүйнөгө келип калдыңар. Башка адамдарды алдыга да, мисалы окушка кирдиңер. Русчаны билесиңби? Мен билардым. Сизчи? Ха. Билардыңыз. Энди азыр айтам аны ям. История бар ям. Канака болгон мына кирип адамдар менен таанышыш, контакт кылыш, окушка бориш, жашаш? Кандай болгон? Короче, бу мана шу эң кыйын этап десем болот. Ким келген болсо, ошо этаптан өтсө, өтүп окуп кетет. Может, яшап кетер бизге окшоп. Значит, биз өткөн экенбиз. Вот. У канака этап бу? Вот, мана шу этап бу бизде атроф мухитте баарыбир бегона болсо хам, окажан, накы кылмайм, накы кылмайм деп көңүлүңүзгө карайды ку. А берди унака эмес да, наглый баш юзга айтады. Ты не нравишься мне, дейді, всё, не нравишься. Отойди или там уйди, или там келгенде здравствуйте десеңіз, здрасте дейді, а бізді жақсымысыз дейді көп, заменді алып, как ваши дела деса, а тебе что деген? Да, а тебе что деген, да? Болар ма? И болар. Қызлар, тамар. Яшаучылар да, қатты адамдар. Ең қызығы, елді кететгенде, барбір бізді одат көрф одат. Катталарга салам бермей көр Өзбекстанда. Үйдө ремен менен ота күтүп турат да. Өтүп кетипти энди бир момача, пакетчаларда, хассада. Шуна энди упайт айтыпман, күзүдө 120 кило катты адам болганбыз. Внешний цене русский, да билмеганбыз, унакан стратегия барлыгын. Здравствуйте, десем ана болом менге карап. Тезлес жүрүп кетип койса болоду, ма? Хайран болду. Мана шунака да, мана шунака. То есть, мага салам берип атты менге. Здравствуйте, десеңиз.
Здравствуйте деп қояды. Ну, да, енді может бізге шунақа түйілгендір. Хозір вообще. Хозір башқаша. Хозман. То есть, бізді башқа адамдар білен ішіміз жоқ да. Неме іш қылыпты? Анада кімдір жатқан болса, оңға маззадыр да деп қоямыз да, жатыпты. Неме қыласың? Барып хозір я, түре неме жатыпсың десеңіз, нормальный адам тұрып келіп, сен неме ішің бар деп қосы, неме қыласыз? Нормальный адам да, просто жатқым келді шерде. Мұхытқа кірдіңдер. Мұхытқа өргендік да. Неме бөлік? Дальше что? Ин кызыгы бу общажный жизнь дейді. Общежитаны бу студентский жизнь, это вообще башкача хаят. Иштима кетенге бар. Барбеста болады хамасы. У хозыран бірікті болларды күзатып, общага кіргізіп қойсам, уже квартирге чығып кеткен ман. Интрига барда. Сізге түсіп қалады, қандай сіз 40-та тажиктан таяқ жемейді, кіріп кеткенлер ез. Ну, bizde bir istoriya bo'lib qolgan menda. Endi o'zi boshdan kelganimda juda obshitilni bo'lgan menda. Kommunikabilni. Hamma bilan til topish ketish, top ketishga harakat qilardim. Pokka sessiya kelmaguncha. Sessiya kelganda hamma meni dushmanim bo'lib ketdi-da. To есть men ularga dushman bo'lib ketdim. Ну, o'qituvchilar zadanya, men bir semestr yuribman, men darsga qatnashsam bo'ldi, qo'yib beradi degan gap bilan yurganman-da, bilmaganmiz-da biz O'zbekistonda bo'ylaganmiz. Bir payt dars kelyapti. O'zbekistonda shunaqa. Da, kontrakt to'lang bo'ldi. Kontrakt to'laysiz, bo'ldi, o'qiysiz. O'qishga sessiya boshlanyapti, уже предварительно kim зачётка допущен, экзаменге kim kiradi, kim kirmaydi, kimga 2 qo'yaman deb nastroyin. O'shani spiskasini aytib tursa, вот Almardonov 2 получит у меня deb-da. И депман. А что так все получают, а я не получу десан? Могу ли роль ты меня умеем десан? А у лоу юга за вазифа хрипки гансен, ну мах пилди. Нечинчи вариант ты, вариант ты был либо. Оше мана шо бринч этап. Вот бринч этап, окш там он лама, атроф мухутка куникеш, обу хавасуга куникеш, бис киган пайта, джуда ин катта кыш боган ошанда. Пашти билимыз ся кор яган. Да, ошанда o'shanda qiynalganmiz. O'shanda aytganda, nimaga 2? Sen damashka qilmagansan. Keyin darsdan keyin qolib, nima damashka edi o'zi desam, 10 marta aytdim, yozib olgansan daftaringizda. Haqiqatan ham varoqlasam bor ekan shahrda. Nimadir deb yozib qo'yganman. O'zim tushunmayman, nimadir son, может telefonda gaplashib yozib qo'ygandirman deb. Nima bo'lmadi. Keyin sekin endi uydagilarni sharoitiga kirish kerak-ku. Dadam har kechki payt telefon qilardi. Ha, boyata nima gap deb. Ha, sizga nima uchun boyata? Endi bir xil payt boyata, bir xil payt rais, bir xil payt Arslonbek. Yoki pul bor turardi bu yerda. O'sha finansirovani, o'sha odam. Ha, yo'q. Ha, sekin ovozimga qarab aytardi. Dada ishlaymi desam, menda bitta pravila bor. Либо o'qi, либо ishla. Вот. İkalasını samimi şahit kılar mısın? Ertege tupoy, taksist bolasan. Ot, libe oku, libe işle. Pul yetme yaptın. Pul yetmese sal köpür oku. Endi, может, korkan yama yolu kirip gitmesin, puldan çarçamasa deyip. Pul bop dursa, endi, kim biladı, ular biladı. Siz tur ne deyin, pulu kirgi sarparınız. Oqat gap faqat. Boshqa narsaga yetmasdi, ya? Upayt kurs 58-60 idi da, вот, hozirgiday. Ну, при этом bizga $200, $250 jo'natadi. Maydalaysiz, shadowsda ashanga kirib chiqamiz desak, уже почти 4 dan bir qismi yo'q-da. Uni bir oyga yetkazishimiz kerak. Ну, prize noy degan gap bor. Общежитиega to'ladigan payt bor. 750 rubl sentrda turardik. 750 rubl oyiga, 5 kommunalka. Shuni to'lamasdik, 6 oylab to'lamasdik. Komenda qo'lib yurardi bizni. Yo'q, ichar o'lib ketdi. Komenda ham, xudo rahmat qilgan bo'lsin, jon-jannatdan bo'lsin. Salto oldi deydi bolalar. Qayerga salto oladi? Yaxshi emasdi bolalar biz. Так, keyin u bu bolalardan so'rasam, blin, obshagada turasan-ku, deyapti. Hamma vundurkinlar o'sha o'zingda dedi. Idea berib qoldi. Tentakka idea bersang, oyoqqa tinim bermaydi dedi-ku. Blin, haqiqatdan dedim-da. Keyin bolalardan so'ra boshlardim. Mana bu darsda o'tganmisizlar? Ha, o'tganman. Qanday qildilaring?
da, легко деген боло болса, кайсы хонада турасан дирдим да. А чё дирди? Да, би интересно, мау. Кызык да, кайсы хонада? Мен мага 505-те тураман деп коярдым, чтобы поделиться кылыш үчүн. Ха, мага şu хонада турама, 3-чү этажда чыгады. А чыгып кеткенден кийин секен паска түшүп 3-чү этажда кылады, şu Дима барбы? А, бар. Дима келип чизип бер дирдим. Да нет, у меня времени yok, вактым yok. Бу нима дегенин чизип бер дегенин. Yaxshilikcha chizib berdim. Nima deganing yaxshilikcha, yomonlikcha qanday bo'ladi dedi. Bo'ynidan shuna ushladim da, chizib berasan dedim, chizib berasan, chizib bermasang qo'ymayman dedim. Yotaman mana shu yerda dedim. Borib joyiga yotib olib, chizib berasan. Endi qo'rqib ketdi-da ana bu. Chizib berasan domashniy zadaniyni. Ha, chizma da. Biz texnikiy universitetda o'qib, chizmachilikni yomon ko'rardim. Umrimda qalam ushlamaganman. O menga borib bir qandaydir 3-chi videoni topib kel dedi. Nimani 3-chi videoni topib kelar? Qayerdan topaman? Mana menga borish kerak. Buni beradi-da, mana buni deydi 3-chi videoni topib kelasan, mana kusok yo'q deydi. Menga o'xshaganlar uni primoy tushunadi, hozir kusokini qidirib ketadi ko'chaga. U keyin endi ularni majburlayapman. Bitta qanaqadir kazyol borib aytibdi-da, u obshagada hammani urib yuribdi. Obshagada hammani urib yuribdi, darsini qildirib desa, o'qituvchi bittasi bilib qopti. Keyin, debdi, shoshmay tur debdi. Bu beriminni ayolda endi. Pok odamda o'b yuribsan, shuncha zaharlik qilishing shartmi? Baribir kim biladi, ketib qolarsan bor to'g'ri xonaga. Yo'q. Shuni olib ana o'ris kursdoshlarim kelsa, sadiy sladkoy deydi-da, qalamlarda вот так вот проводишь, вот третий вид deydi, orqadan qarab ular jindimi deyman, qanaqa третий видni ko'rsatyapti o'ziga o'zi, sam anu ham deyman, tushungan kishi bo'lib o'zi hech narsa tushunmagan. Deb ketadi, chizib berib bo'ldi, borib ustidan qalam, lineykada qalam bilan bunday qilib qo'yib kelsa bo'ldi, qilindi. Men keldim, здравствуйте desam. Ne karar dedi, menge karaş yok mu dedi. Karaş ama şuna karar dedi. Ben dedim, ya ben karar dedim de. Şuna olup, ogo, vahşi niye taşıyabık de yaptı. Kalam da koyup dedi, kızdır uçkan olup. Вот этот угол находи мне dedi. Ben dedim. Borup anı uçkada çizip koyduk o. Anı o grasımı uçuru olup, ugul top de yaptı menge. Makı bir yerdeyim dedim de. Ano ne yapıp koygan dedi. Olib üstidan qani qizil uchkani o'chirib, qalam bilan chizib kelib, ne qilib qo'yib, olib bersam, nima qizil uchkani o'chirding? Dedi, yana qaytadan qizil uchka bilan chizib, ugul topgan bo'lsang, endi mana shu vidni o'zing chizib ket deb qaytarib beryapti. Men borib ano bolani yana urdim-ku sen aytgansan deb. Nimaga? Sen aytgansan dedim-da, sen borib o'qituvchiga chaqimchilik qilgansan dedim. Keyin tanomadi, ish qilib topolmadim. Oxir-oqibat hamma qo'yib berdi. Даже shunaqa vaziyatlar bo'ldi. Fizika topshiryapmiz, ko'chirib olib berib, endi o'qib bering desa, deb o'zimni pochirkimni o'zim o'qolmayman-da. Keyin o'qituvchi, "Я вас понял", deydi, "Olib keling", dedi. O'qib ko'ryapti, ну, правдоподобно yozilgan тройка dedi. Joni sog' bo'lsin, tezroq qo'ying dedim. Üçtü koyu verdi, şey çıkıp gittim, büt tuhtu üç koymadı, o şey çizmacılık. Minavijo da, yoktur mıyım ben çizişte? Hoç öldür. Şunu koyu ver, üç ben çizmeyeyim ben yerdeki, barbar çizmeyeyim ben dedim. Unut oraman, tamam, çizesen dedi. Liba ya çiha çizli dedi. Şimdi zaçotka bir Türk'ün kolu yaptı, şunçalar şimdi yok mu yaptı, hazır pahenge telefon kılıp, ha dedi, yaşım siz, durun siz. Bir oktuçu koymayayım ben de yaptı. Bilmiyman şu natsistlik qilyapti. Natsistlik qilyapti deb. Faqat o'zbekka qo'ymayman deyapti. Hammani yiqityapti dedim. Bir meni yiqilgan. Bo'lgan hammani hammaga qo'yib beryapti. Kimdir aytib berganda chaqimchilik qilib. Desam dadam turib men ham chizmachilikni yomon ko'rardim dedi. Men ham SSR vaqtida o'qiganman. Texnikumda o'qiganman bilasan-a. Texnikumda qacha borganimga uch qo'yib berardi. Agar senga qo'yib bermasa, nash darsga bormagansan-da dedi. Shunday aybni oldi-da o'zimga qaytarib. Men beruvdi, bunday oldi-da yana qaytarib o'zimga tashlab yubordi. Kelsang dedim, moyshikda dedi. Vot moyka
30 mingga sapoga beramiz, qo'lingga latta. Moyka qilar ekansan da. Moshinalarni yuvasan. Ha, moshinalarni yuvasan dedi. Moyka qilib ko'rganman da. Vashi xohlamayman da. Gapini nim kim moykachilikka keladi? Yo, shaxir borasan dedi, men bilin dedim. Realni qo'yib beraman deb. Bo'lish mumkin emas da. Bo'lish mumkin emas. Xatcha buch qo'yib beradi. Borsang xatcha buch qo'yib beradi. Блин, не фартануло дедим. Онага телефон қилдимман. Яна слабый. Биламан да, биламан. Сиз ҳам слабый жойсиз-ку. Ҳаммани она эзади-ку, миясини чақий юради. Кейин телефон қилдимда, слабый жойни биламан да. Динга тегинип қойсам шу. Шу да берди ёмон кофирлар кўп экан да. Келли ишлаганни кўрасизми? Ёмон кофирлар кўп экан да я дедим. Шу ёмон гапирган гаплар қизиқ бўлиб кетяпти да менга деб қўйдим да энди. Типа мен как будто ислом динидан тавба қилиб гапираю, қизиқшим ўлайтгандай да. Кейин туриб, "Йўқ, шунақами экан?" Dadanga aytaman, perevod qilamiz dedi. O, yestim. Yestim, ketaman. Ketkim kelgan, faqat ketkim kelgan. Vot O'zbekistonga borib, endi u yerda o'yin, kulgu, oshna og'ayni, anu bezdelnichstvoda. A bu yerda sizda disiplinar. Vot vaqtingiz ko'p, xohlagan ishingizni qilishingiz mumkin, lekin yo'q-da, shu bekorchi yo'q. Hamma xonasida o'tirib dars qiladi student. Bekorchi yo'q ko'chada. Bo'lmagandan keyin zamuyda o'tirasiz-da. Vot. Shundan keyin Periyot kılamız dedi. Şunu dedim telefonda aldı da telefon kılıp. Ha ona enge gaz verdin mi dedi. Aytıp koyayım oğla. Kelesen, maylı. Meni otam şunu yakı vergen de. Bari öyle. Oku men senge pul cönettir ama iş piş değiştir. Fakat oku degen de yatı olup okurdum. Yalını bu seyem koydurardım. Pul kep durup da. Okuş meni vazifem fakat okuş. Okul müysem şunu ya. Pul işle de etkenim yok. Pul cönet de etkenim yok. Fakat oku deyip ben. Şu. Tandır jo'natardi. Korobka deb bitta Nexiga bitta qo'yib jo'natardi. Anor, xurma, apshaga polnosti arslonni uydan kelibdi deb tushadi. To'ldir-to'ldir ular go'sht yemagandek go'sht olib chiqib ketib, anor-panor tarqatardim hammaga. Kimda kim unda yashayapti? Bitta qo'y borsa, endi Toshkentdan Surxondaryo bo'lsa ham boshqa gap Moskvaga jo'natyapti-da. Surxondaryodan. Surxondaryodan olib jo'natardi. Keyin haqiqatdan o'ylab ko'rdim, bir shu ayolga teng kela olmayman. Deb keyin borib birinchi derski bo'lib bordim, 1 minut o'chirib qo'ydi zashigalkamni. Keyin yalinish ko'tdim. Iltimos qo'yib bering, dadam o'ldiradi yoqdi. Vot всё, o'lasan, kelsang shunday, shu ajislanib o'lib kelsang o'lasan desa, a всё, значит, ваш папа deyapti, yosh bola emas-ku. Zakon oldida javob beradi, siz o'lib ketar ekansiz-da deyapti, shunmi xolos. То есть meni aldamoqchisan, radniks anovi, slabiy joyimni bosmoqchisan deyapti-da. Blin, endi beraymin-da, shu xayolimga har narsa kelyapti, qorniga tepib tashlasammi degan gaplar ham keladi, tovba qildim. Endi nastolka kalla ketib qoldi-da. Keyin oxiri berdim-da zachotkan tashab. İltimos deb oyog'i anov tizzalab oldim-da. İltimos qo'yib bering. Ko'zimga qo'limni tiqib-tiqib olaman, shu tobi yosh chiqsin. Qo'yib bering, qo'yib bermasangiz iloji yo'q. Hali yashagim kelyapti deyman-da. Всё, уходи. Уходите, всё. Сделайте, изучите, всё. У вас весь семестр был. Вот 6 ой bo'ldi. 6 oydan beri hech narsa qilmagan bo'lsang, hozir hech narsa qilib bermayman. Вот на халяву я не поставлю, deb. Блин, дедімді, чығып кеттім. Эх, блин, зачеткам естен чығып кетіп көдімді. Шыны орқа қайтетсам, ану зачеткамды оп келеткен екен. Блин, қоймапты да, деді. Шыны олып зачеткан, итке ташаган дай, таша орсы бөледім, а? Сізге. А, ерге. Блин, дедімді, қолен сенгі білдімді, секен олып. Блин, шыңға қоймапты дей, сам үч қой беріпті да. Ура, деді. Елі ойым башқа олдыңе кемейман дедім. Оқтың чүш қосыған баша группа көтіп кетаман дедім. Шыңға үч қой берді, қарайың менге яқшылық қылды, бірден тұғырғып әні болып қолды да, тұтып қолды. Барып, тұғып келді, шымынан декрет кетіп қолды. Экзаменге допускаться болғаннан кейін кейінгі сапар 5 алдым шуфандан. Башқа оқытушыдан. Такой же махинация, да? Такая же махинация. Бірақ ұрып қылдырған ба, қой берген. Какой же ты у меня молодец деп қой беріпті, да? Шуна-шуна кірісіп кеткенбіз, да? Вот мана шу принцип.
otan anolta yüzümüz yerge karamasın. Birinci ikinci kurs juda qiyin bo'lgan. Ot priyam bugün qaytdisa qaytib ketish. Lekin ot paka non ishada sherib turibsiz-da. Keyin ot bu yerda ham eshitaylik. Siz ham aytib bering qanday bo'lgan sizda? Men obshagada faqat Ruslan olga tushganman. Aha, o'zbek yo'q birorta. O'zbek yo'q edi. O'zbek bitta ikkita bordi, сразу ачысли чиқиб ташаган. Mana shunaqa istoriya bo'yicha da. A, birinchi kursda tugashiga. Birinchi kurs, birinchi semestrdan kelgan, уже o'tamagandan keyin sertifikatga boshlanyapti. Sertifikatda, ha, da. Ko'pchilik ketib boradimi o'sha payt? Ну, bilmaganda, majbur. Ketadi. Всё, отчисление из обшагадан чиқара боради, всё, majbur. Birinchi kurs eng qiyin payt. Пока o'rgangancha, bilgancha qaysi ustoz oldiga borsam kerak, borish kerak, qaysi ustoz oldiga borishim kerak emas. Nima qilish kerak? Eng qiyin payt o'sha. Obshagada men Ruslan oldiga tushganman. Faqat Ruslan oldiga tushganman. Bittasi Omskdan kelgan, bittasi Stavropoldan kelgan. Lekin normal bo'ldi. O'sha paytda menga o'sha yerda yordam berishganda, mana mashinaqa qilasan, mashinaqa qilasan, hamma darslarga borib kelgan. Darslarni qo'y anaqa o'tkazib yormagan deb men svobodno olib kelganman. Zachetda plus rus tilini normal bilaman. Yaxshi o'tgan savolsiz. Menda yaxshi o'tgan. Keyin obshajna zhizn eng zo'r paytida. Vobshe zo'r paytida. Endi bolalar ko'p. Keyin kechki paytlar har doim ana mafiya o'yinlar bo'ladi-yu, o'shunaqa o'yinlar o'ynab o'tirardi. Zo'r joy, juda zo'r joy. Sizga yoqadi? Menga yoqdi. Yoqib o'tib bo'ldim o'sha. Qoldingiz keyin. Magistraturada qolman hozir. Hozir magistratura. Siz tugatdingiz-a? Ha. Magistraturani ham tugatdingiz. Men magistraturani tugatib, hozir 3-chi, 2-chi diplom magistraturanikini fevralda olaman. Yana 3-ta diplomim bo'ladi. Birinchisi bu Moskovskiy politexnikiy universitet texnikiy bakalavr. Магистратура экономический именно Плеханова финанс экономиканы тугаттым. Очной формы бюджетті оқыдым. А заочнеге политехке управление персоналом, то есть адамдар уструдан башқаруға тапшырып қойдым. То есть менде технический, экономический адамдар уструдан башқарыш. Үшті диплом болады. Смело. Да, оқымайман деген адам, ана 3-ші диплом. Мана Tuğsun ayetinde şu üçte diplomu özü okup olduyuz mu? Ya ya, seriöz de fakat. Beni beyde çektim böyle şeyleri de. O chestness ete... Da, düşündüm. Nu, maklaman aldı. Da. Birinci diplom oluşumda özü eşittiyiz. Kanaka kıyınçilik bugün, da. Nu, urup, özüm kıldırtırken ben. Hısablan adamı yok mu? Yok, hısab, hısab. Ben de, onu patbişikler yazsın maalesef. Hısab mı, hısabmaz mı? İkinci. Вот to'rtinchi kursgacha, ну, понятно, o'qiz keldim Moskva, bu qiz keldim Moskva, shunaqa. A keyin 20-chi yildan keyin uylandim. Уже 20-chi yil koronavirus bo'ldi, boshqa bo'ldi. Magistraturaga topshirdim-u, birinchi semestrda o'tkazib, aprelda 21-chi yil aprelda uylangan ekanman. Xotin o'qidi-da. Диплом душ болды. Өзүнүн мен үчүн болду. Исм фамилия меники, лекин знание уники. Кыш. Мен өз бу 3-чү диплом кандай планда? 3-чү диплом тугатыш керек. Иштегеним үчүн берепти. Полицияда иштегеним үчүн хамма деканлар тааныйды. Арсланбек зайди просто деп қояды. Бір кіраман, вы все хорошо сделали, вам отлично деп ұрады. Беш деп ұрады, рахмат. Очень старался деп қоямам, все. Әй, білі. Құда бераман десе берер кәнді. Бераман десе қошмайсыз көп. Сангыдан дадас че, құрсан ма? Дадам, бірінші диплом олдым, айттым көді. Барсаң үш қой береді деп айттым. Диплом олғанды да. Барсаң үш қой береді деп айттым көді. Magistraturaga topshirdim, hech kim kutmagandi kirdim budjetga. To есть даже одногруппникларим ham ozroq hayajonda bo'lib qoldi. 3-chi o'rinda bo'lib qoldim-da. U slishkim umni deb o'ylaganda meni. Siz bilmasam. Ulardan so'rash kerak, sotaki ayta olmadim menga. Men so'radim-da, menga so'radim-da. Ya umni или нет? Ya umni или нет? Скажи мне, умнее или нет, деген да, умнее деп айтты, нема дейді. Қолды арқай қылып, умнее или нет, дедім да. Ну, менде дипломатия күшлі. Адамдар білен общение, тіл топыш.
любой нәрседен бизнес қорышы мүмкін. Яна ойламайлар капсулер екен деп. То есть, бір мультфильм бар. Мультфильмде айтады: "Ребят, у меня нет мозгов, но есть идея". Дейді ғой. Мозгов у меня нет, господа. Но зато есть идея. Будущее. Ана шундай. Не, мозги тоже есть. Бар. Мия бар, мия болган үчүн идея бар. Вот. Идея көп чыкады, харакат жаңы. Үйләндім дедіңіз ғой, мана үйләндім дедіңіз, хатының оқыды дедіңіз. Үйләніш хақында гапласайды. Үйләніш қанақа болған? Өзбекстан бар үйләніп келесің бе? Жоқ. 20-нчы жыл қайырғы Өзбекстанға барған. Жопығыды, да. Карантин, границалар жопық. İkinci kurs tugatıp, üçüncü kurs ötarıp aytımda dedomla koyu vermadı, fakat menge. Ulan şuna kızılıyor. Cahil üstüde çıkıp gelip ben metroga hazırdım, borup zanimatı kılamandı. Toş kurtarıp şunun isimlerini islap dedim. Toşlar cahil ben kurtaramam dedim de. Gittim. Yolda gittim ben, metroga çüştüm, perihot kılıp ben. Şuna poiz kütüp duramam. Yani kim metroda buysa, metroda hem poizge karıp duradı, storunlaki. Уже биламан кайсы эшикке, кайсы тарафка токташын. Шу эшикке токташыга турупман. Шу тарафтан взгляд келепти да, кимдир карап турупту. Менге шуну айтып ийлептим, шунча адамдын ичинен кимдир карап турупту менге дедимде. Шуну сез резкий карадым да, күтмөгөндө. Шуну сиз хос карап турусуз, резкий карадым. Резкий карадым. Көздөр көздөргө түштү. Да, и сразу оп кошту. Россияда биринчи мата. Kız bala gözünü alıp kaçganı. Başka kızlar bakanda ne karab dururadı. Ne kızlar gibi, o daha smysl yok da. Gözünü alıp kaçtı, dalışı karab durup mu? Karamadı, uyaldı. Böyle hay olayken, hay maylı, çıra olayken. Kıda yolu vergemiz, tanışamız dedim. Şuna kirdim, metroda kim tanışadı? Vagonum geldi, kirdim içkere, uyuyam kirdi. Joy boy şuna oturdum, endi oturuşumda görseniz o başkaçı oturuşta. Endi çarçap endi nima deydi, oqış nastroyeniye yok da, apet de ki menge koyu vermegen. Nesprevedliwiz deyip ben de. Onu dersini okugam ben, lekin maktab fanlarını soraydı da. Hut, ty etet, funkciyu znayish, a funkciyanı bilesan, to есть... No, asnovanı bilmeysiz. Nima, korindi. İçiden op çıkıp gelesen de, lekin kara karanı bilmiysen de yaptı da. Maktab nol senge de yaptı, nol bir mekan de yaptı. Ya da hem hiç oralarda urgan ben dedim de. Bunlar hem kıpırken mecbur bu gendim. Kint koymayayım ben de yaptı. Şu, maktab namazudan. Ya metroda, ha. Metroda ne mi böldü? Tam, şuna kadar Nastrenya'da geldim, metroda oturdum. Togurum götürdü. Lekin karamaz telefon kitap okup gidiyordu. Kitap okup. Ertek kormadik. Как есть. Просто электронный китап оқып тұрыпты. Кейін шуна қарап тұрдым. Бу кірді. Кім кірді? Яш катта аял. Буча. Бу кіріп, секен. Енді жой беріш бізге нема ку. Мен буларға сразу жой бермеймін, пока менге қарамагынуча. Бұнем историясы бар. Айтып кетмесем, айтасыз, что вагонге мен қайтышым үшін. Кетіп қомайды алыш. Ата қоп кетеді бұл история. Бірінші курс кетіпміз метродан немеге қарап университетке. Бір вагоннан шу елі кәк, білас көу вагондар резке бұрылыш қылады, тез жүрады, тем бөл Московский. Бұл шу бұлча секен жүріп келі әпті, еч кім жой берме әпті, да? Біліндім, бұлар ваше, инсос екен көй, жой берме секен дедім. Кеншіне енді Bu yakın kep kaldı, kep kaldı hem de şuna 2 metre narsa turdu da bu şuna kara preset dedi de set dedim de hani bu menüm ne karadı da abratına orkası gibi ugrildi de koç gitse böyle dedi. Tak abidne bula. Ha, prem ugrilip koçup gitti orkası gibi. Beçoranın yolunu büzdüm de. Luç inleme geldim de toğurge kete atıdı kayarkada. Ben aittim bilmeyin. Yol bir, da. Қарап тұрмаған үші, пәке менге мұне қарап абрашатсы қымаған үші тұрмейман. Кейін, кейін да, шына күтіп тұрпман, шына қараса тұр бераман жауымдан деп. О, бірінші тұрды да, присяти деді, вежливо. Оны қапыға кіріп, отырды, мен айттым, сен қарызан болды, мазақылып отырамады.
Otursam orkastan karab turpman endi közde karayste. Karab turpman u oynadan körüp turgan ekan da hammasini. Hammasini körüp turgan ekan. Keyin aytdim, "Vidin xada tushsa" dedim, ibola ekan, hayrola ekan. "Vidin xada tushsa" dedim, tanishaman dedim. Nima qilsam vidin xada tushadi? Stansiyamda tushsa dedim, tanishaman dedim. O'zimga o'zim vizov bırasat qilyapman-da. Turdim de. Ungacha gaplashganingiz yo'q. Yo'q, yo'q. Ko'z urishtirishamas, уже всё, e'tibor bermayapti menga. Men qarayapman faqat. Tim bo'l buga joy bergandan keyin там привлекать qildi. Xo'p tushaman dedim-da, keyin sekin qarasam VDH-ga tushib ketyapti-da. Yo'q. Meni stansiyaga tushib ketyapti. Men aytdim, "Sen endi tanishasan, ilojing yo'q" dedim-da. Ana bo'ladi-ku, o'zim jindiga yoqqan kishi bo'lib, telefonlarga qarab qolib, endi yo'qotish maqsadini qilyapman-da, shu bu qiz yo'qolib qolsa-dan oldi. Talpan ichida men bilan. To'qondan qolayman. Men yo'qotib qo'ydim, bo'lmasam tanishardim deyishim kerak. Shunday qilyapman-da, sekin-sekin talpalar ichida sekin boryotsam qidiryapman. Qani tanishmoqchi bo'lgan qizim deb oldiga qarayapman. Eskalatordan chiqib ketdimmi-kan, orqasidan yuguramanmi deb pastga qaradim. Yo'q. Shuni bittasini oldimda turgan ekan-da, yonimda turgan ekan. Vot siz bo'lsangiz, mana shuni yonib turgan ekan. Bilin dedim, suzba tanish. Vot shuncha aylanding ana yoqda, 3 kurg aylanding dedim, bar bo'ldingda turibdi. To есть, bor urmaydi-ku, hay. Jat suda desa ketasan dedim. Sekin bordimda endi o'zimcha birinchi xayolimda nima komplimentlar qilmadim. Hozir borib, o, vashim mayti, этот не космонавты. А тогда откуда у них такие звезды? Ожидания. Реальность Борганда. Привет, дедым, болды, да? Музладым уже. Ну, наушник нечто, да, привет, деда. Труп, блин, дедым, а дальше. А где в ДНХ парк, дедым? Пкат, да, труп, да, эле. Хамашах кетепты. Не глядь, да, он депты. А, вот же дедим. Қарамапман тоғриға десам. Нимадир гапиришим керак. Еллик как бир нима гап топаяпман. Нимадирлар деб гапиряпман-да, охирида дай номер пообщаемся. Номеринди бер, кейинчалик WhatsApp-да ёзамиз. Онасини олдига кетган экан энди. Дальше мен болларни олдига бораман дедим. Қайерда? Боллар кутяптими мени? Уйга боришим керак. Всё, номер алмаштик. Дальше общение, да, общение. СМС. Ісімін есімден, ісімден шығарып қойдым. Анастасия болсам, 70 Анастасия шығып келді. Қайырдан оның ісім білмеймін. Расымды елі как есіліп, шу болса керек деп, хаммаға бір 5 адамға оздым, біттасы жауап қайтарды шу. Бітті адам жауап қайтарды, и то у. Да, привет, узнала, сегодня мы познакомились с тобой. Да. Я устала, давай завтра пообщаемся. Да, прям лалекан, узун торис. Шушу, эртага эндинге көрүшүп, паркта айланып, гаплашып, туда-сюда. Эртанги күн интересный масытта. То есть мен Өзбекстанга кайтып кетаманку. Уни хам хаялды, уни хам кетадыку. Может, керек эмес деген. Менден сураганда қаласамы, кетесамы дегенде, конечно, берді, мегаполис. Конечно, берді, қола. А, ішімде при первой возможности кетаман. Қана жақсы көріп қойғансыз? А, енді бұл сүйгі ме енді? А, енді сүйгі бо, конечно, сүйгі. Сүйгі болып, машина всё докатились до такого. А, ер хотын. Бітті фарзандылар ам бо. Бітті фарзанд бар, ісмін Амир қойдық. Lekin mana bu sizni ham o'ylaysiz mana. Da. E qanday bu hayot hozir? Mana baribir ikki xil mentalitetku. Mana o'zbek i o'ris. Da. Ikki xil mentalitet. Ikkita muhitda katta bo'lgan. Da. Raznoglasiya bormi? Urushasizlarmi? Nimadir ustidan talashasizmi? Bo'lish yo'q men. Nimaga? O'zimni gapimni o'tkazaman deyman-da. Aha. Вот больше всего мен көп докопаться қыламан. Мен шундай одатым бар, мана бу отдел фақат мана шу ширинлик турган болса, шу туриш керак. Битта мана бу тушиб қолса ҳам, мана бу. Яқи. Тинчим қайтади. Шуни олиб қўймагунча шу уршишим керак-да. Ўзим олиб қўйсам ҳам бўлади, йўқ.
Şu, может быть там шошылады, башкалады. Ана şu мелочь урушаман, лекин хоп кылады. Лекин унака нәрсе юк. Там башкалар айткандай, возьми шмотки, проваливай деген. Өткер ака. Сиз гапларыңыз ана жерде отырганда бу бол яман кылды да, азыр. Ой, тирип мына кылып кылды да, нима деяпты бу деп. Лапшаны олыйлар энди болду. Вот. Ну, хоть верьте. Шонилер и шонмайлар, шунака. Көпүнчө гапымды өткөзөмө. Йок, жакшы хозир. Жакшы, унча неме эмес, менин динимди урмат кылады. Аям менен Туркияда көрүшкөндө, мачитлерге кирген, Куран китеп бергенде алган. Неме окутту? Никох окуттук. То есть, йок. Мен башка динде мен никох окутмайман деген жой йок. Хорошо деген. Lekin krestitsiya qilgani anavi чтобы bizni proslavits qilgani unga bormaymiz deganda хорошо degan. То есть bu narsada unaqa nima yo'q. O'g'lim musulmon. Uni пока o'zim primer bo'lib bera olmayapman. То есть namoz o'qib 5 vaqt oldida Qur'onlarni eshitib, то есть shu narsaga bo'lish privilegiat qilsam, endi baribir u ham eshitadi, u ham ozgina bo'lsa o'rganadi-da, keyin mosh islom dini yoqib qolib qilishga kirishim mumkin. Lekin u aytdi-da, agar ko'nglimga solgan kuni İslam dinini kabul kılamam. Lekin чтобы seni yo'qotmaslik uchun nomiga da kabul qildim deb ertasi kuni yo'q, men o'zim da xristianman, dormayman deyapti. Unaqa ikkiyuzlamachilik qila olmayman. Вот. Осознавать qilganimdan keyin shuni ishonch hosil qilaman и всё, дальше дай бог. Biz ham mana meni ham nima fikrim, hammamiz bitta religiyada bo'lib, bitta dasturxonda omin o'qib turib ketish. Uydagilar qanday qaragan bu narsaga? Men to'yiz bo'lishi kerak. Dadam har doim telefon qilardi, ayamda olti aytardi. Bir ukrayinkani top uylan bo'lmaydi, o'zbek zoti bo'lmaydi, otang bo'lmadi, sen ham bo'lmaysan berdi derdi. Borgan bo'lmagan ishi bo'lsa deb yoqdan urush boshlanardi. Urush boshlanardi adam, urushmaylar telefon qildinglar ku desam. Shahdan ukrayinkani top. Shahlarda qolib ketdirdi-da. Yo'q. Bu qazilashib aytarganda. Keyin endi dadamga aytayapman, da. Qiz bor-da, shu aytgan gapingiz bo'lib chiqdi endi ukrayinka. Там получается 80% ukrayinka, 20% onasi o'ris. Onasi ham, lekin qoni bari endi bratskiy narod-ku. Вот. Keyin shuna desam, "Ha, yo'q, xursand bo'lgan kishi bo'ldi-da. Bo'ldi, onangga men tushuntirib qo'yaman" dedi. Все, yengil tortdim. O'z tushuntirib qo'yar ekan hammasini dedim. Lekin dadamga aytdi-ku, agar dedi bu shunday qilsa, agar break up bo'lib ketsa, ikki yoqam sizni qo'lingizda dedi-ku. Yo'q, dadam, ikki yoqam sizni qo'lingizda bo'ladi dedi. A dadam aytmadi-ku, durakmas-ku, tam borib onasi meni gapimda aytganimni qilib Ukrayinka topdi, to'y bo'lar ekan, borar ekanmiz demaydi-ku. Bilmaganlikka olib yotibdi-da. Keyin opamdan so'rasam, "Yo'q, aytgan yo'q" dedi. Hech narsa aytmagandi. To'y bo'lishga 3 kun qolganda, yo'q, 3 kun qolgan. Endi, to'y nikohdan o'tishga. Nima? To'ylar qanday bo'ldi? To'y bo'lganmi? To'y deganda qancha? 15 kishi bo'ldi. 15 kishi. 15 kishi. O'zingiz yaqinlaringiz? O'zimni yaqinlarim. Qanchalik bu normalmi? Bu zakonmi? U pandemiyaga to'g'ri kelib qoldi. Ну, ха пандемия, пандемия и менге шу круг ёқди. Вот 15 киши чиройли ўтириб, чиройли туриб кетдик. Маз, как будто 100 кишидек бўлди. Энди баъзи ўша пайт ота-онам кела олмай қолди. Москвада бўлдим. Пандемия учун. Пандемия никак. Чартерни отмен, подмен машина. Йўқ, қандай қабул қилишди улар? Қабул қилишгани энди қаранг-да, ҳозир дадам индамайди. Билади. Кин айтган Туркияни ўша пайт очди, Туркияга учиш мумкин. Аҳа. Туркияга учиш мумкин. Dadam bor Turkiyaga aylanib ke. Jo'natyapti. Men dadamga aytayapman-ku, Turkiyaga jo'natamiz, birga borib, shu yerda ko'rishib, tanishsin de, nimasidan, face controldan o'tsin. Desam dadam aytmaganda u gaplarni, просто bor tanishib ke, ana bu aylanib ke qizing bilan birga desa, ayamim hayron bo'libdi-da, bu hech unday demasdi, nimaga meni jo'natyapti ekan. Dada jo'zib kelmagan. O'zi bormaydi dadam. Uchishlarga, unday narsalarga yo'q. Moskvaga yillik 5 yil deganda o'zim olib keldim borib. Вот кин аям айланган киши бо'лган, опам билади, опам ham айта olmagan.
Dadam aytmagan. Keyin ayam kelyapti, ayam doldiga bir rus qiz kelib, quchoqlashyapti. Dumkada. Nima degan? Что происходит деганда, ham ko'rishib yurgan ayam bo'lsa, u 3 kundan keyin to'y, Arslanbek bilan desa, ayam shunday turib yig'lab o'rgan. Oldizda. Yo, men yo'q yerda. Men ham qochganman. Samolet ko'tirg'izib yuborib, men ham qolganman. Ayol. Men ham yo'q yerda, 3 ta ayollar. Opam eslishdi, ajratib turish uchun. Eslishdi, ajratib turish uchun da. Kelgan shaxsiga qarab tanishingmi desa, ha, keliningiz degan. Ayam qarab, qanaqa kelini? Qanaqa kelinim degan, xayolga qochganda. Keyin dadamga telefon qilgan. Yo'q, bilmayman, Arslon o'g'ling biladi hammasini. Bilmasam qanday qiz kelishini degan chiqib ketgan. Uni opam aytib beryapti. Keyin telefon qilyapti ayam menga, nimaga aytmading? Aytsang men tayyorgarlik qilib kelardim. O'zimda urf xovasim bor edi. Tam sirg'a tillab qo'yganman, boshqa o'zimda urf odatim bor. Nimaga aytmading hatto bi? Deb endi sal yig'lamsirab gapiryapti. Bilmaysan, shunchalar stidna bo'ldi. Dadam aytdi-ku desam, menga hech kim hech narsa degan yo'q. Men uyga borsam dadang bilan men boshqacha gapiraman. Ikki yoqasi bo'libdi. Dedim, men aytdim, bilin dedim. Keyin dadamga telefon qilsam, dadam vay kulyapti. Ey, tentak. Ahmoq, men senga aytdim-ku, ikki onang meni yoqamda ushlayman deyapti. Agar aytganimni qilsang, sen men aytganimni qo'rding. Men tentakmanmi? O'zimni o'zim podstava qilib. Xotin yaxshi borib ke. Sog'omon borib kelgan deb olib borib kuzatib jo'natib yubordim, shunga rahmat de. Lekin nimaga aytmadingiz hatto bu desam, tushunmaydi bu deydi. O'zi bosh og'riq bo'lsa, yana boshda o'rtasan sen deydi. Haydi, razvilits qildimi dedi. Men aytdim, bilmadim, opamdan so'rang dedim. Ishkal bo'lib ketmagan bo'lsa desam, ayyo'q edi. Qo'ycha bir telefon qilaychi deb telefon qildi. Так вот, всё. Birga masjidga olib borgan, sinagan, har taraflama gaplashgan. Ну, короче, bir hafta, короче, kontrolda. Gaplashgan yoqmaq, i adobrich. Agar ayam yoqmasa, menimcha skorey siz o'ylantirmasdi. Nima qilsa ham ajratib ke, u granitsani xos chek obyekt qo'tadi, keladi, olib ketadi. Aytadi-ku, shuncha bolani tarbiyalab berib qo'yamanmi dedi-ku. Hozirda onangiz bilan kelin yaqin, yaqin, mendan ham yaqin. Men uncha ko'p chastab gaplashmayman. Ular har kuni bir-biriga video tashaydi. Bir-birini hol-ahvolini so'raydi. Yonma-yon. Onangiz kelib ketdimi? Kelib ketdi-da. Keldi, biz endi mana noyabrda boramiz. Amerda ko'rsatgani buvimga kela olmaydigan odam. Endi demak, siz qoldingiz bu yerda. Вот sabit nima? Qiyin savol berdingiz-da. Nimaga? Yo'q, to'xtang. Bu yerda kvartira oldingizmi yo'qmi? Ipoteka olganman. Olgansiz. Gnizdo qurib qo'yganman bu yerga-da. Bor. Ha. Demak, qoldingizda. Qushunasini qurgan bu yerga. Lekin fuqaroligini olmadingiz? Yo'q. Fuqaroligini olmayman ham. Chunki nimagadir endi men har doim qalbimga quloq solganman. Вот qalbimga quloq solganda ham первую очередь nima deydi? Yuragim xohlamasa o'shni qilmayman. Lekin yuragimda nimagadir men sotaki O'zbekistonda bo'lishi ko'p ish qiladigandaymanda. Вот davlat ishiga ketaman, yerda katta lavozimlarga o'tiraman degan mana shu ichkarida bor. Yo'q emas. Bu yerda yomon emas, yaxshi, o'z yo'limni topib ketdim. Masalan, o'sha payti Xudo shuna qilganki, shunday bo'ldi. Bolalarga yordam berish orqasidan hozir universitetda katta odamlarning oldida yuraman. To есть bir dushman ko'pda yo'q, masalan, menda. Universitet ichida, chunki o'zbek bola dvornik qilish to'rniga, tom tozalash to'rniga yo'qda ayli prorektorlarning oldida yuradi, rektorning oldida yuradi degan gap. Ularda chorni zavist. Havas qildim, orqasidan hasad qildim degan gapi bor. Вот. O'shaning uchun nima deyapsizmi? Мысль не уловил дейді. Ой, жой, хамас қолды. Да, бор, лекін вот хоз ямам мазда, мен
Bugün kunumga norozi bo'lmayman. Lekin Rustam aka, vot ishte emas ko'tayapmiz-da, уже потихоньку ishte emas ko'tayotganda, почти 1000-dan oshiq studentim bor ekan meni. 2018-yildan beri vot уже 1000-dan oshdi. 1100-da 1000. Bitta studentim bor degan bu nima degani? То есть 1000-ta student, 1000-dan oshiq student meni yordamim tufayli Politexda, Moskvada, kimdir budjetda, kimdir kontraktda, ну, mani kuryerstvom orqali вот studentda, то есть to'g'ri yo'l ko'rsatganman, to'g'ri yo'l yo'llantirganman, dokumentini to'g'ri taxlashga yordam berganman. И так далее, и так далее. 1000-ta o'zi student sizni taniydi. Да. 1000-ta student уже иностранец desa, ismimni berib qo'yadi, shu bola. Yordam beradi. U даже universitetdagilarga ham odat bo'lib qolgan. Shunga yordam, borgan yordam beradi. Да, ustozlarni o'zlari ham да. Обращайтесь вам, вам ответят, вам поможет. Chunki u ruscha gapirgan bilan tushunmaydi-da ular. Shuning uchun bor shunga o'zbek tilingda tushuntirib beradi deganday qiladi. Вот bu temaga o'tdik-da. Meni eshitdingiz qanday bitta zachyotni yopishim qanday bo'lgan? Nakalenni o'tirib o'rganmanda. И то берда кимдир приоритетда бўлганда менда. Ёш каллага ҳамма иш қилаверади. Вот опять-таки, дадамни сўзларида берди. Эй, эртага бир кун келиб раҳмат айтасан деган гапларида. Вот. Ўшан учун берди биринчи учурд орқада пул жўнатамасда, поддержка. Hozirgi studentlarchi qanaqa? Hozirgi studentlarda biz настолько ulardan ko'ra переживать qilamiz. Biz ulardan ko'ra ko'proq qo'rqamiz-da ularni hayot, studentlik hayotidan. То есть mana student bo'ldi, boshqa bo'ldi. Aka qivoring. Masalan, eksamenga kirib berish kerak bo'lsa, o'qituvchi bilan masalan, qiynalgan, sal yordam beroring desa, hay, instruktor instruktaj beradi. Xonada bo'lsin, qo'lda daftar uchkasi bo'lsin. Связь yaxshi bo'lsin. Mana shu bir 2-3ta o'zi bilgan savolga tayyorgarlik ko'rsin. Men savol beraman, javob bera olmasa nima bilasan deb so'rayman hatto. Hatto uchga o'zi tortsin. Deydi, shuna gaplarni aytib qo'yaman. Pustoy kiradi-da, metroda kiradi. Mashinada kiradi, ko'chalarda yurib kiradi-da. Oz distansionniku. O'shaning uchun. То есть ularga mana bu hayot, ну, bular pa barabanuda bularga. Ну nimaga kirding o'qimasang desa-da. Вот berdan maqsad o'qib, berdi o'pitini olib, berda praktikovat qilib, ertaga O'zbekistonga borib yangi takliflar kiritish. Masalan, menga og'aynlarim aytadi, "Вот Moskvada yuribsan, lekin O'zbekistonga nima foydang tegyapti?" deb. Вот O'zbekistonda yoshlarini ongini mana prezident ham aytayapti-ku, menga puling, boyliging kerak emas, onging o'zgargani kerak. Dunyo qarashlarimni o'zgartiryapman. Universitetga hatto o'rislar ichiga tiqib qorib, buyoqqa bor, buyoqqa bor, odamlar bilan gaplashish, hatto bo'lmadi deganda ular mumkinmi telefon qilsam deb telefon qilyapti. То есть shunaqa o'rgandi. То есть intellekt kulturaga o'rganyapti. Как минимум культура hammaga emas. Bir xillar video vizif bosib olardi boshida. O'tiribsiz, siz bilan gaplashib o'tiribman, mana bu yerda video vizif yonadi. Tanimayman u bolani. O'zingiz, aka yaxshimisiz deb qo'yadi. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Bugun ko'rib turibman, video vizif qilib nima bor? Вот, hozir endi telefon qilishdan oldin aka vaqtingiz bo'lsa yozib o'ring, telefon qilaman dedi. Как минимум shu narsaga o'rgatayapman. Men foydam 1000 ta bolaga, как минимум 1000 ta bolaga. Уже 4-kursda o'tgan yili, undan oldingi yili endi Qirg'iz kuryerist qilgan bolalarim O'zbekistonga 3-kursdan pervod qilib ketib, 3-kursda diplom oldi. O'zbekistonda oldi. Ha, 4-kursda bitirib O'zbekiston diplomini oldi. A undan oldingi yili вот mana undan keyingi yil 18-19lar mana yaqinda diplom oldi. Tojik bolalarga 1-kursdan orqasidan yurib yordam berib, qayta 1-kursdan yordam berganman, diplom oldi. Dalshi magistraturaga o'qishga kirdi. Qarang, qanday? Shu payt yordam bermaganimda shu yerda уже siz qanday pomoshnik prorektor bo'lib qolgansiz? Вот opetdagi mana shu istoriyadan bo'lib ketganda, 10 ta bolani, то есть biz birinchi kelganda mana shunaqa hammamiz quruq bolalar, hamma bitta-bitta achislenya bo'lib ketyapti-da. Bolalar ham ketdim man, nima bosh egamanmi bularga, senga o'xshab deb
Oturdu ketti, uçup ketti. Özbekistan. Ha. Men talashib tirmashib qoldim. Umiltimos qildim. Nima qilsam ham zato qoldim. Aytadiku, bu hayotda ikkicha ko'proq yo'lini topadi, chim 5 ga o'qigandan ko'ra. Lekin u shustri bo'lsa deydiku. Qishloqlarga bilsangiz, o'zingiz mana Sarasovda agar birontasi bir O'zbekistonda diplom olib kelsa yoki chet elda diplom olib kelsa, qo'y so'yadi. Qo'y so'yadi, dasturxon bo'ladi, bilasizmi? Dasturxon bo'ladi. Ham bolar keladi. İçide bir maraz buva bo'ladi. Bir maraz buva bo'ladi, kovlash kerak. Kovlaydigan buva bo'ladi. Shunday qarabdi-da. Niyora, diplomingiz qizil ekan-a desa, ha, buva qizil oldik desa, qoyil. Endi mehmonlar hamma ovqat yeb qarab turibdilarga, nima deydi ekan bu buva deb to'rga o'tirib qo'ygan. Shu to'rga bekor o'tirmagandir bu deb. Ha. Shu nevaram hiç armiyaga bordim, boshqa joyga bordim. Rossiyada ko'p bo'ldim, o'rislardan ham so'radim. Buzoqdi bular nima deydi ekan deganda. Nima deydi bular buzoqdi? Men hech topa olmayapman desa, ana bola ham turib, endi hamma birdan bunga qaraganda, to jest ves narod buyoqda eshitib olib, keyin buyoqqa qaragan. Ana bolaning qo'lida qizil diplom. Ana ham turibdi-da, yaxshi savol bu debdi. Yaxshi savol. Bular bu endi bunday-da debdi. Paka buzoq mol bo'lguncha namay turadi. Mol bo'lgandan keyin karavo deb chaqiradi. Hamma vaqt gulgan, turgan qochib ketgan. Shu повторно so'ramaslik uchun. To есть nimaga qizil diplom bo'lgan? Bu выкручиваться qilishni biladi-da. Qarang, shu yerdan gap top berib chiqib ketganini. U hozir shu yerda gap top kuldirib chiqib ketmaganda pazor bo'lardi. Xuddi shunday 10 ta bolani universitetda bitta guruhdan atchisleniya qilmoqchi. Bitta guruhdan atchisleniya. Men aytdim, bular o'rganib qopdi-ku dedim. Xohlasa atchisleniya qiladi, xohlasa. Uchida bir 5 ta 6 ta bolasini taniyman. Tayyorgarlik ko'rib yurgan bolalar ularga ham qo'yib bermagan. Bir 2 ta 3 ta o'zbekni kasriga. Ular ana O'zbekistonda delavoychalar bo'ladi, ko'chachalar. O'shanga o'xshab kepkada o'tirgan, naushnikda o'tirgan o'qituvchilar gapirmaydi. Bu oliy ta'lim. Oliy ta'limda hech qachon, "Hey, daftaringni ol, ruchkangni ol, eshit." Boshqa qaytarmayman demaydi. Kiradi, shunday daftarini qo'yadi, davomatini qissa qiladi, qimasi shunday doskaga o'giriladi. Bugungi tema shunaqa tushuntirib ketadi, xohlasin hech kim bo'lmasin auditoriyada. Tushuntiradi. O'sha kerakli payti oxirida "Теперь я буду спрашивать", deydi, bittalab suvni ichadi. Endi orqada o'zbeklar qator bo'lib qush bo'lgan. Ana stolbada qushlar turadi-ku. Ana shunday terilganda orqaga. Bular o'rislarning ichiga kirib o'tirib olib, bilinmaslik uchun nima qilmaganda, bilinmayman endi, ko'rmasin, o'ris deb o'ylasin demaganda, hamma bitta bo'lib kepkada o'tirgan orqada. Xohlasa gapirib, deb bir-biriga kepka otib, qog'oz otib, hi-hi-hi, ha-ha-ha. O'qituvchini qoni mana shunday to'yib ketganda. Ya hammasini o'qitib, atchisleniya qilib, tozalab olay, zato mazza qilib o'qiymiz degan. Keyin orasida begunoh bolalar ham kirib ketib qolyapti shaqa. Bular ham endi atchisleniya bo'lyapti uje, bo'ldi, mana oxirgi perezdachasini topshira olmadi. Sistemada uje prikaz qo'ysa bo'ldi, ketish kerak. Keyin men aytdim, bolalar dedim, to'g'risini aytinglar. Mana men begon emasman-ku dedim. 4 ta saytda biz yomonlik qilganmiz, bizni kasbimizga 6 ta bola ketyapti dedi. Aytdim, "Tanolishdi. Ha, maraz ekansizlar." Sizlar ham dedim, aqllaring yetmadimi bundan oldi partiga o'tirib olish dedim. Biz o'tirmaganmiz bu bilan deyapti, lekin baribir bizni atchisleniya qilmoqchi. Qarochi oldim, zayvleniya yozdim. Qayerda zayvleniya yozdingiz? Ministerstvoga. Serio? Qanaqa ministerstvoga? Nauki, obrazovaniya. Obrazovaniya ministriga zayvleniya yozdim. Nima deb zayvleniya? Rektorga yozdim. Вот так и написал, да? Qani. Birda bitta guruhda 10 ta grajdan O'zbekistonda, faqat O'zbekistonliklarda atchisleniya qilyapti. Sababi 8 tadan 2 tasi o'zini plohi yo'lda o'zini yomon tutgan, qolgan 8 tasi o'qigan, lekin o'sha 2 tasini kastriga bu 8 tani ham tortib olib ketyapti. Hammani atchisleniya qilmoqchi. Bu natsionalni anovi почва, да, неприязнь. Как бы бу нацист. Деп ёзди. У ключевое слово, да, берди ундай нарса оша пайтдан бор эди. То есть у нарсага жуда қарайди. Агар национализм, да, национализм, да, расизм машларды қошсаңыз болды. Сразу дело күшке кірді. Бірінші орында. Олар агар оддай қылып жазып берсеңіз,
Хэп қанақа деп қояды. Всё. А берді жаздым да шуны деп. Университеттен телефон қып шақырды. Кім жазды бұны деп? Хамма балалар ану 8 тасыдан тортып, хаммасы мен шуны деген. Қол қойған олар мені көрсеткен да. Вот деген. Мені пробивать қылған, а, 2-ші курста оқыпты. Аха, аха, өзі хам 3-ші. Шақырыпты кейін. ФСБ шақырыпты. Сізді. А, университетке келіп кет деді. Ах, блин, не болды екен дедім. Блин, отырыпман чакырды. Здравствуйте, деді. Здравствуйте, деді. Сәкен келіпті, да. Ну что, как вы, деді. Хочешь, не суды алып? Деді, магнитофонды алып, балан қып қойып, сал балан қылып, ауыз, не болышым. Заявление написали, да, деді. Да, деді. Не ме бұл ақ болды? Хоқлас ачысленне қылады, хоқлас ачысленне қылмайды. Не ме бұл өзі? O ikitasi yomon tutgan o'zini 8 tasini deb ochislanya qo'yapti 8 tasini ham. Uni 50 dollarga yashagan bolalar bor 6 oy ichida. 50 dollar yeb dedim oshqozonni o'ldirib qo'ygan bolalar bor. Bular dedim shuning uchun ochislanya bo'ladi menda. Desam, "A siz nimaga переживать qilyapsiz?" "A nimaga переживать qilmay? Bolalar yurtdoshlarimiz O'zbekistonda bir-birimizni ko'rishimiz deymiz, lekin chetda unday emasmiz" deb qo'ydim. Endi u payt bilmaganman-da. Adashgan edi. Desam turib. A kto zayavleniye napisal deb? Ular yozdi debman. Mana 10 bola qo'l qo'ygan-ku dedim. Хорошо dedi. Prorektorni chaqirdi uchemni deyichingiz bo'yicha. Shuna qarayapti-da o'tirib bir ayol hozir ham taniyman, meni yomon ko'radi. Qarayapti-da, "Da, что случилось, родной?" deyapti. Да, он то бунги ям кайтер епман. Так же, он то была начислен хлеб, их тасну тар оркастан. Не мага начислен я клад. Дарс кома гансан, лаборатория топчур ма гансан деп. Сенде проблема бор ма деп тано. Кем? Проректор. Йох проблема йох дедам. Пирездачанг бор ма деп. Йох пирездачам йох. Сен жуни ахвол гучкам сан деп. Йох. Не мага деп. А мен дарсларин во време кого борган ман дедесам. Не мага булар гундей, гундей проблема булар деп. Men ularni oqlamoqchi emasman. Значит, да, boshida tushunmovchilik bo'lgan. Menda ham birinchi semestrda bo'lgan. Sizni logikangizni endi tushundim dedim. Bular perizdachada qilgan, 8 tasi qilib bergan. Mana bu 2 tasini deb, ularni ham ushlab qolyapti, tushunyapsizmi? Desam, понятно, deyapti-da, foydasi yo'q dedim. Endi men vivid qilgan bo'lsa, vivid qilgan meni ishim bitish samiga qoladi. Zayavleniyani o'qib ko'ryapti-da, natsionalizm deyapti-da. Rasmotrim хорошо deyapti. Kimga qoldim deb FSB-shnikni tushuntirdim. Bular o'zicha kelgan, hammasi tayyorgarlikni qilib, "Всё, bugun olamiz" deb kelyapti. Lekin o'qituvchilar natselini yiqitishga, yiqitamiz deyapti. Shuna u FSB-shnik ham keldi, nimagadir shu kuni keldi. Keldi, hammamiz keldik, o'tirib topshiryapmiz. Menda eshikni orqasidan qarab turibman. Hatto o'zimda ham dars bor edi, bilmadim. Nimagadir shularning orqasidan yugurdim-da. Qarab turibman. Shunday birinchisini yiqitib-yoryapti. Ha, chiqib kelyapti, nima qilib, ha, bilmadim deb. Ikkinchisini yiqitib-yoryapti. Keyin Facebook yugurib borib, "Ana u yiqitib yotibdi yana" dedim. U yana natsializm ketdi bu yerda desam. Uni oldiga kirmadi. Primoy ana zavedishi kafedraga kirib ketdi, fizika zavedishiga kirib chiqib keldi. Shunday qo'liga bumashkani berdi. Bumashka bilan kirib ketdi u. Endi ana uni qiynab 2 deb turayotgan joyida bumashka kelib tushibdi-da. Bumashkani ochib qarasa, shu familiyalar, familiyalar bilan solishtiribdi-da, keyin ularni ham o'chirib chiqib, hammasiga zachyot qilib, ikkitasini achislanga qo'rib, qolganiga qo'yib beribdi. Ana u chiqib kelib, "Aka, endi 2 qo'yatdi-da" dedi. Shuna qilib qo'yib berdi, ular keyin chaqirdi, kelib ket dedi. Международный деятельности kattasi, "Давай ты тогда будешь контролировать их" dedi. "Problemas bo'lsa bizga aytasan" dedi. Bularga nimaga undan odam kerak emas. Uch kelib o'zlariga aytsa, zayavleniye tushmaydi. Zayavleniye tushmasa universitetdan shikoyat yo'q. Universitetdan shikoyat yo'q bo'lsa, samiy bezproblemniy universitet. То есть шаныга путул етқазмайдыған адамды, лучше біз білен гәпләш, бізге кеп, бізге айт, біз решат қы берамыз, обязательно яғшы керек ме, деп, яғшы гәпіріп, олдығы, менам хар күн бора деген болдым, олдығы, хар күн бор бұл отыраман, нымаларды айтай сізге, деп. Задалбайды боп кетті менді. Сен, дейді, оқымейсан мұ, бекорчы мұсан, деп, олдығы.
да, да. Айт дискүнүм, кеп айтып туур деп. Келдим айтканы, неме кеп айтай десем, бу гырт кулага кангү деп. Ой, блин. Жош болганбызда келе бергенмин. Турупмыз энди, блин, ну ким охур айтты, давайте бүгүн иш берейлер деди. Кемасын бошка деди. Энди абзвонге берипти, договорны. Оша пайт энди азыр түшүнөпмүн. Оша пайт договорны айдел кыла дегенди менге берип койган да. Отуруп хаммага телефон кылып чыгышым керек. Энди жаш болганбыз, университеттин номерин берип койду. Алып өзүнчө тамашкаларда терип. Алло. Өзүм таанышым болсо. На это уголовный розыск. Я же оно олар телефонду коюп коюп кайтарып алмастан өзүмдү телефонумда кылып кайтарып ал мен кылыпман деп алып өзбекче гапырып контракт төлөмөсөң отчисление болот экенсиң шундайбы деп. Короче, ну типа фахар да. Телефон кылып чыгып. Чи бүлөш жерде ишке колду. Шады кетмедим. Улар бекор кылды. Улар ойлады ыктамыз деди. Йомо сынмас болой экен мен өзүм өзүмгө койлу колдум. Азыргача мен вот нече жыл өттү кылады? 4 жыл. 4 жыл. 4 жыл текинге иштеп бердим. Ахыркы 2 жыл садака кылып берип жатты бир кисин пул. Ой. Не жапты? А, ипотеканы жапмыз. Вот. Да. Mana shuni qilib ishga kirib undan oldin ko'p lekin ishga joylashmoqchi bo'lganman. Men aynan studentlik paytimda studentga o'xshab razlikatsiya qiladigan paytimda bilmayman, miyamga har kuni kelardi. Ertaga kim bo'lasan, kim bo'lasan degan so'z. Keyin oxiri turib anoda gadayda aytadi-ku. Qaysi biri deng? Uxlatganini qo'yasanmi, yo'qmi dedi-ku. Qaysingi deng? Uyqu bormiz, yo'qmi? Xuddi shunday. Мен ам сакырап турдум да, блин, чарчатып ордун дедим да, ханада эч ким жок. Ким бумчи кулагымга гапырып жүрөт, ким болот, а, ким боласан деп. Чарчап кеттим дедим. Ким болсам болармын да дедим, окуп турупман, пока студентмин. Өзүм, а, өзүм менен өзүм тентек болуп калдым, ким билади. Гаплаш şu оша пайты ишке жолашып, башка жолдорго компанияга пока диплом алмагыныңызча сиздин ишиңиз бу. Официантлик, подработка, бармен, агар колуңуздан, ну энди көпләр барменликке бармайды. Официантлик, короче, ну гостиница, подработка, һеч ким сизди беренче курска окушка киргәнездән бердән Лукойлга шкап китмайды. Сиз по-любому төр ел окуйсыз, төр ел окуйсыз. Диплом алгандан кийинче, сиз диплом алгансыз, хозир ким бу эшләпсез? Мен хәзер магистрда гидромет гидрометтә эшләгәнмен. Хәзер Өзбекстанда гидрометтә эшләдегез. Ага. Обхаво. Да, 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 обхаво ген. Мен внутренний отделда эшләгәнмен, база данныхлары ки. Хәмма информация безнең аркамыздан үтәде. Вообще Өзбекстан региональный центр дип номланган. Қазақстан, Қырғызстан, Таджикстан, Түркменстан безгә карады. Хәмма үзенең информациясын безгә бирәде. Без топлап информацияны Россияга ябырабыз, Москвага ябырабыз. Информацияны. Об-хава мәсьәләсе. Полный об-хава, ер мәсьәләсе, об-хава мәсьәләсе. Бу информацияны кана йыгылады шу об-хава, кана белешәде? ВМО дигән система бар. Бу Европада яшәгән, Швециядәме, Швейцариядәме. Улар иң основной. Утта банк бар, оша банк аркылы һәммәсе эш йөртәләде. Оша банк һәмма дәүләтләргә нима диде? Привязан. Привязан. Сеть уланган. Бизә, допустим, ма Өзбекстаннан турып, Швейцариядәге абухованы күрсәм булады. Любой, Нью-Йорктан ам келәде информацияләр. Хәмма оша информация безне анака отделымыздан үтәде. Оша тә эшләгәнмә, хәзер отставкада мен, потому что магистратурага кердем. Квалификацияны күтәрәсем. Ха. Ойлык канча шу абухованы? Чистый зарплата деген нәрсе бар. Чистый зарплата 4 миллион, 4,5 миллионды. Плюс премиальный, кеген 20% доплата устыдан, кеген хабар. Қанша чыгады бір ойды? Бір ойды бір 6-7 миллион чыгады. 6-7 миллион. Бу нормальный ма? Нормальный, нормальный. Нормальный. Өзбекстан нормальный, да? 7 миллион. Да, да, да. Причем московский диплом алганымдан кеген, мана сразу етақчы мұхандис қып қойшыда. Өзбекстанға болғаныңыз. Сразу етекші мұхандис. Сразу, сразу. Сіз өзі білесің нұмандыр? Ма, білемен. Сіз өзіңіз өзіңіз өзіңіз. Йо. Анақа гидрометеологияда че,
специализированный информация, да, любой информация институт бермейді. Лекен основной сеть бойынша, кейін интернетлер бойынша біламын. Өзім ішімі біламын. Лекен маше московский диплом алғанымдан сразу я тақшым қанысық бойынша. Шонге нақып қолдым. Сразу шүншінам ойлығам қотты болған. Колледж түгеткен болды, енді 2 миллион, 2 миллион. Ман 6 миллион. Сіз қандай оқушыңыз қандай өткен? Сіз вот прям оқығанмысыз? Я мана общежитие намного лучше болған. Біз постоянно қанағадыр ойында қылардай, лекен оқушам өзім түгеткен ма 100%. Полный өзім. Кім ұрмағансыз? Кім ұрмаған ма? Кім мәжбүрламағансыз? Кім мәжбүрламағансыз? Олмас дегенде. Odam var, kunu radik. Naborot, man bollaga yordam berardim tosh. Osha paytda ha, siz yana ko'proq ularga ham yordam berardingiz. Ну, o'zingizdan подработка, как раз-таки подработка, да? Один из вариантов. Бесплатный вариант. А. Один из вариантов. Да. Man sosedim o'ris AutoCAD-da ishlatish o'rgatganda, AutoCAD inventor, keyin начертательная геометрия bo'yicha o'rgatgan, o'shanda bir пульт опарным. Так что общежная жизнь вообще зор. Ман қарайды, қызлар билан сізді қандай болған? Яғни, как есть, айтайын. Общежитие. Ну деген, общежитиеде қыз топылады. 100% қыз топылады. Енді постоянно посиделкалар болады. Кімдер бұттан ішімді алып келеді. Қар облыстан, да? Қар облыстан болды, мына өзінің самогонкасын алып келеді. Азгина-азгина қойып, қызларын алды да, қызлар болған, так что. Оле, егер мен мандана болмағанда 4 жыл қыз көрмей өтіп кеткен. Ичмегенім үшін ме? Бұлар ішіп şu бір-бірін білмей отқан. Серьёзно? Ичмегенім үшін ме? Білмеймін. Ичмастым, вообще ичмастым. Мен көп ичмастым, а? Азгина-азгина, мен ұрғанмағанмын онақаға. Өзің ішкенге сала. Да. А так общажная жизнь одна из лучших времен. Эй, зорпайт. 750 рубль гена, кем бұны кыргызарды? Кем бізді кыргызарды өзі? Шүншүнді лучше. А, общага, бізде 600 рубль тұрады. Бұлда 600 рубль. Ой, бір ойда ма? Бір ойда. 600 рубль. 600 рубль. Москвада метро 5 минут алдында. Хама шарайт бор. Хама шарайт. Кеген. Да. Хама шарайт. Кейін социальный карта ям қабырады. Социальный карта бойынша метро оша пайыт 370 рубль да. Безлимитна. Бір ойге. Безлимитна. Любой жойге болған. Студенческий орқалы музейлерді 50% скидка еді. Запарка бесплатна еді. Запарка бесплатна еді. Запарка бесплатна еді. Запарка бесплатна еді. Қарымдошлар. Қарымдошларын көрсетіп келерді. Запарк жираф, там бегемот, хама нәрсе панда борды. Жиқылып оқады ерді. Өзіні білмей оқады ерді, менге оқшар екен деп. Лақабыңыз неме болды? Бек деп шақырарды. Хама бек деп. Бек деді. Бұлар хам бек деді. Сіз лақабыңыз неме болды? Джони. Джони, лақам тесті мен лока. Джони деп шақырды. Хама орысқа Джони деп шақырды. Немеге? Ислам Джон. А. Ислам етмастым деді, Джони деді. Джони. Қызы бола екен олар. Джони хам деді ме? Просто қараң, 20-шы жыл түгедіпміз. Хамма қолында диплом, счастливый, наконец-то депті да хамма. Хамма наконец-то депті. Олдылар. А, у диплом алыш білмеймін. Бір бизнес гүлләп кетарды да. У бизнеске бір шунчалык шоңғанымызда бизнес гүлләп кетарды. Хамма наконец-то депті. Магистратураға тапшырасыларбын десе, наконец-то дегеннен кейін яна ха дейді да. Немеге магистратураға? Уже түсініпмін да, что конкуренция катта да. Кейін ислам қайда конкуренция катта? Магистратураға да, бюджетке кірсеңіз. Бюджетке кірсең, определённый жой жаратып береді. 10-та жой, мына машина управление 10-та. 10-таға енді фараз қылайын, орысам, қырғызам, тожигам. Ким имеет основание иметь қылса, хама тапшырады. Bitta 10 ta joyga 1000 talab konkurentsiyada kimda ko'p balli ko'p bo'lsa konkurs o'sha kirdi 10 ta. Siz qanday kirgansiz? Siz boshladingiz-da yana. Siz qanday kirgansiz?
Xotinim orqalaydi. Ne, u magistraturaga men o'zim politexga kirmadim. Просто kirmadim nimaga? Men kontraktga topshirib qo'ydim, chunki magistraturada i bakalavrda i aspiranturada bir marta byudjetda o'qishga haqqingiz bor. Bir marta byudjetga kirib, byudjetda diplom olib, всё. Ikkinchi marta byudjetda o'qishga haqqingiz yo'q. Shuning uchun magistratura Plexanovga byudjetga kirdim. A politexga o'zimga kontraktga skidka paketga qilib berishdi. Shunday qilib to'lab, mana hozir olishim kerak. Diplom olishim kerak уже. Xotin yozyapti diplom. 20-yil tugatdik, bu kira olmadi. Nima qilasan? Жить в Москве как бы deyapti дорого. Bir ball yetmadi. Da, bir ball yetmay, mana shunday. O'zbekistonda stili buyoqda ham bor. 5 ta qiz etdi. Men kirmayman dedi da magistratura. Keyin ballar qarasam 5 tasi to'plab qo'yibdi ballar. O'zbekistonga ketdi. O'yladim, ish yo'q bo'lsa kerak bu diplom bilan. 2016-yil bo'lsa hali obro' yig'ish kerak. Yo'q, 4 yil davomida obro'yini yaxshi qilib yig'ib qo'ygan. Shu 20-yilda juda ko'p bolalar qaytib ketdi O'zbekistonga. Da, ko'p bolalar qaytib ketdi. Mana masalan aytadik, qayerda ishlayman, nima qilaman? Kimdir diplomi svarshiklikda. Makroda upravlayishi bo'lib yuribdi. $700 oylik deydi. Tam masalan surog'i o'tayotgan bozorliklarni sizlarga berib yuboradi. To есть produkt tekin degani. Bu Uzgidrometga ishga kirdi. Masalan, buni boshida olmoqchi bo'lmagan, ozroq testirish qilib ko'rib, sabisedini o'tgandan keyin rukovoditellar bor-ku, kattalar talashgan buni. Men adelim qolaman, bu men olaman degan. Bunga keyin yurma senga kaka beraman degan. Shunday qilib Kim kondir olsa shunga qarab bu keyin tanlagan, ha, kimni tanlasam agan deb. To есть mana shunaqa. То есть всё-таки московский диплом, то есть O'zbekistondagi bo'lmagan diplom i sizni gapingizdan ertaga borib, masalan, buzoq nima desa bilmayman, u nima desa bilmayman, desiz, конечно, hech kim olmaydi. MGUni bitirib borsangiz ham hech kim olmaydi o'qishga. Voy ishga. Kimga keraksiz? То есть sizga 5 million bergani yetmaganda kamiga yana 5 millionlik bolani sizga katta qilib qo'yish kerak, shuda bu sizni orqangiz tozalab yurish uchun. Kimga kerak? Sizga kerakmi? Конечно, yo'q. Shuning uchun o'zini хотя бы gapga tushunadigan, rus tilini biladigan, хотя бы qo'ldan nimadir ish keladigan, a praktikani dalishi gap bilan tushuntirsa, tortib keta oladigan bolani ishga olgisi keladi hamma. A ko'plar endi bizda Sarafan radio yaxshi-ku. Ko'plarga masalan yoqmasa, bitta qarindosh ishga joylasha olmagan bo'lsa, yo'q, masalan, diploming Moskovskiy bo'lgani uchun olmaymiz deb yuborish mumkin-ku, atmosfera shunday bo'lishi mumkin. Ular aytadi, Moskvadan diplom o'tmasa ekan, 4 yil umrim bekorga ketdi deb. Aytmaydi, tupoy edim, o'shaning uchun meni olmagan. Skorey siz shuni bahona qilib, menga otkaz berdi deyish yo'q. Bizdikilar faqat primoy uchun. Demak, Arslonbek aytib o'tgandek, yana gap bo'lib qolib ketmasin. 5000 man tashab beraman. 5000 Shahzod tashab beradi. Bu podkastni nomini topgan uchun Choyxona degan podkastni nomini topdingiz. Choyxona podkasti. Menga aytganingiz yo'q. Men bilganim yo'q shu. Yo'q, hozir hammasi. Hozir shunaqa bo'ldi. Telefonim? Ha. Arslonbek menda bor. Arslonbek deb yozib qo'yganman. Narqul akaning o'g'li degan odam yetishmadi hozir. Bo't. Olyaptimi? Rahmat. 5000 tashab edim. Nazvaniya bilan gap yo'q. Qaralar bu podkastning nomini o'zi, просто nom qo'yishimiz o'zi menga tushdi. Hali bu qanaqa podkast bo'ladi, endi buyog'ini o'zingiz o'ylab ko'rasizlar. Na. Endi nima deydi? Bilmasdan o'zim aytdim-ku. Choyxona yo'q hozir. Da. Bu kak choyxona podkast bo'ladi desam. Yangi safar osh zakaz qilamiz. Kim agar yangi safar demak mehmon bo'lsa, o'rta katta osh zakaz qilamiz. Choyxona deb o'sha yerdan boshlaymiz. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha. Ko'rsatuvda ko'ramiz kim bo'ladi mehmon. Lekin Iskandar Makedonskiy, barcha blogerlarni hammani kutib qolaman. Kimni agar vaqti bo'lsa, Sankt-Peterburg shahrida bo'lsa, birinchidan mehmonimiz bo'ldi, ikkinchidan podkastda bir gaplashib o'tirish uchun bir vaqt ajratinglar, o'tirmay shu yerda bir mavzu topib gaplashamiz. O'ylaymanki, bugungi mavzu ham yomon mavzu bo'lmadi. Maza qildik, qodiray, maza qildim. O'zim ham student bo'lganman. Intriga. Da, lekin men
oxirgi 6 oy qolganda o'qish tashaganman. Menda shunaqa bo'lgan. Nida uchilsa. Siz ham urib. Endi yo'q, uribmas, menda sal boshqacharoq bo'lgan. Siz tushungansiz-da. Hozir bu diplomiga yana 1 yil umrimni ketkazishim kerak. Lucha shu aviakompaniya ochay, bilet sotay, shu kuchliroq ketadi degansiz, o't adashmadingiz-ku. Endi bu hamma o'zining yo'li bu hayotda. Bu gap bilan aytmoqchiman. Yo'q, tashab ketayotgan unaqa emas. Tashaylar, yo'q, menga prosta shunaqa muhit bo'lgan, shunaqa shu rejimni qabul qilganman. И всё. Shu o'qish orqalida baribir. Da, lekin o'qish menga juda ko'p yordam bergan. Birinchidan, quruq obshenya, juda ko'p tanish bilishim birinchi o'chirib o'qish masalasida. Shu o'qish tufayli, ikkinchidan, o't obshenya, kommunikatsiya, odamlar bilan til topishish, ruschada obshenya. Bu ko'p narsa menga plus bo'lgan. Shuning uchun однозначно, agar imkoniyat bo'lsa o'qish yoki o'qimaslik, o'qish tanlaganinglar yaxshiroq. Shunaqa. Siz o'qish tashadim degan bilan hayotda baribir o'qiyapsiz-ku. Da, hayot butun umr o'qishdan iborat. Bir ko'p o'qimadingiz, o'zingizni ishlamadingiz, uje orqagada. Orqaga tortasiz. Degradatsiya deyiladi bu narsa. To есть, да, век живи, век учись, это деградация. Hozirgi studentlarga nima maslahat bergan bo'lardingiz? Nima xatoliklarni qilsin u, nimaliklar qilmasin? Вот hozirda danni moment. Agar mana shu yo'nalishda ketaman deydigan bo'lsa, tanlagan yo'nalish o'ziga yoqsa masalan bo'ladi. Biz masalan tanlab shu o'qishga kirganmiz, shu yo'nalishga. Ну, в итоге biz universitet sohasiga ishga kirganman. Yo'nalish вообще не имеет значения. Высшее образование bo'lsa, diplom bo'lsa, собеседовать qiladi, yoqas ishga oladi. Любой joyga. Diplom bo'lsa bo'ldi. Vaqtida ingliskini o'rganmapman dedim-da. Pandemiya bo'lganda ham kompyuter o'ynadim-da. Вот boshqalar ingliski o'qigan ekan-da. Вот ingliski ko'p sabisiyadunyada yiqildi. Вот endi o'rislarda masalan bizda o'zbek tilini bilasan bun demaydi-ku, rus tilini bilasizmi deydi. Ha desiz, angliski necha deb qo'yadi. Ha desiz, u dvoynoy plus. Yo'q desiz ham хотя бы русский bilar ekan deydi. Вот. O'shaning uchun kim rus tilini bilmasa rus tili o'rgansin, rus tilini bilsa angliski qilib qo'ysa, уже butun dunyo eshiklari ochiladi. Bu birinchisi, ikkinchisi har doim nima deydi? Ingliz ko'rgandimi, yana qanaqadir kurslarga, mayda kurslarga, katta kurslarga qatnashib, то есть faqat obshagada o'tirib qolish kerak emas. Shuyerda ham dvijuha qilib, dvigatsiya qilib, bolalar bilan ko'proq obshash. Universitet menga hech narsa bermadi degan odamlar, u universitetdagi bolalar bilan gaplashib tanishmagan. Universitet birinchi o'rinda atrofiga quruq obshenya beradi. То есть o'ziga o'xshagan bolalar, tanish bilish, ertaga hammasi qayergadir o'zining yurtiga borib, qanaqadir lavozimni egallaydi. Ertaga o'shalar ish taklif qilishi mumkin, yoki совместный бизнес bo'lishi mumkin, совместный бронто бір государственный ish bo'lishi mumkin. O'shaning uchun bo'lish obshenya, bo'lish universitetda chitib yurish. O'shanda уже keyingi etap birgalikda bo'ladi. Birgalikda dalish ketasizlar. Можете bo'lmas, можете bo'la. В любом случае опыт oladi. Совет shu. Demak, o'qish, obshenya, kružok obязательно bitta. Rus tili bo'lmasa-da, rus tili bo'lmasa rus tili. Obязательно. Darslarga borish kerak-da. Qanaqadir kitob o'qib turish, rus tilini bilmasa, rus tilidagi kitob o'qib tursa plus bo'ladi. Katta plus bo'ladi. Gapirish. Bola hamisha o'qimaydi. Siz o'z kitob o'qiganmisiz? Yo'q, menda o't. Вот, ishoning. Xo'sh o'ldiringlar. Kitob o'qisam bor-ku. Menga ну, вот nima o'qdim, nima o'qding, faqat deb kelgan bo'laman-da. Menda bo'lsa sluh. Sluh ko'p eshitsam, masalan, luch kitobni kimdir menga o'qib bersa, tezroq vasparmas. Tez eslab qolaman. Menda sluh tez ushlaydi, chem chiteniyadan ko'ra. Prisnashenyadan ko'ra o'qilishidan ko'ra ko'pincha gapirganda ko'p eslab qolaman, tez eslab qolaman. Yozsam eslab qolmayman. Вот gapirganda уже zapis ketadi. Bekorga aytmaganda quloqmisan sen? Audio-kniga. Вот, в принципе, hamma o'zini peshonasida borini ko'radi. Bu birinchidan. Hammani o'zini davri bo'ladi. Вот. Просто mazax. Да. Просто mazaxlilar. Вот bugungi kun bilan yashanglar, ertangi kunni qo'yinglar. Вот бүгін бүгінді продуктивный қылып вот
polni ish qilib, ishlab, produktivni o'tkazinglar, esda qoladigandek qilib. Bugun, faqat bugun yashayman. Endi menda har bir podkastimda hammaga bitta savol berganmanda. Shu savol mana ikkovlarga ham. Qaytadan tug'ilganingizda nimandir o'zgartirgan bo'lardingizmi? Qanday yashagan bo'lardingiz? Mana shu haqida. Ot qaytadan tug'ilganingizda qanday yashagan bo'lardingiz? Да. Больше всего ман бу темада унчалик бош қотурмаганман, чунки менде шунақа одат бор, нимадир ёқмаяптими, ўзгартир деган. Вот. Биламан қайта туғилмаслигимди. Вот шунинг учун вот ёқмаяптими шу ўзгартир. Ўшан учун больше всего у нарсага заикатса қилмаганманда, чунки вот unaqa bo'ganda edi deb yashash ham noto'g'ri yashash. Vot bo'ganda edi. Bo'ldi, o'tdi, ketdi, bo'lmaydi, qaytara olmaysiz. Vot bugungi kunda realizovat qilish kerak. To'g'ri, yoqmadimi o'sha narsani o'zgartirish. Demak, hech narsani o'zgartirmadingiz. Ingliz tili o'rgangan bo'lardim, Yevropaga o'qishga topshirgan bo'lardim. Endi men bugungi kundan kelib chiqib aytayapman. O'zingiz ham bilasiz, hayot qanaqaligini. Bo'lmadi vashe. Bilmadim. Ну, вот наверное, да, bitta til, ikkita til, как минимум. Chunki uydagilarim majburlagan, ingliz tilini o'rgan deb, o'rganmaganman. Вот o'zlari olib borib tashab keladi. Borib anovi bir student qizcha edi, u ham pul topish maqsadida ikkita bola olgan. Gapga solardim-da, yigitingiz bormi? O'sha qiz ham. Ha, u ham shu ingliz tilida gaplashmaslik, o'rgatmaslik, u ham oxiri zarar bo'ldi. Nima o'zgartirgan bo'lardingiz, Islom? Endi Yevropa emas, Amerikaga. To'g'ri o'qishga. Endi hozirdan shuman o'qish kerak baribir. Shubohona Green Card. Nimaga Amerikaga? Nimaga? Sabab bo'ladi-ku, nima uchun Yevropaga? Nima uchun? O'ttagi bilimi berishi совсем boshqachada. Ну, qayerdan bilasiz? Siz u yerda bormagan bo'lsangiz. Borgan. Endi bizning paytimizda YouTube degan narsa bor. Har xil videobloglarni ko'ramiz. O'sha videoblog orqali hammasini bilamiz, hamma informatsiyani. И endi bir sayli kerak. Bu yerda Moskvaga kirganda сразу yo'nalish tanlashingiz kerak, to'g'rimi? Amerikada 2 yil tanlamaysiz-da, o'zingiz xohlagan narsalarni tanlab o'qiysiz. Mana menga mana shunaqa sistema yoqadi. Zo'r sistema. Nimani o'zgartirgan bo'lardingiz? Amerikada o'qirdingiz. Moskvada emas. Amerikada tug'ilgan bo'lar ekan. Lekin biz green card to'ldiryapmiz. Сразу Amerikaga ketishga green card to'ldirdingiz. Значит, мечта борда борishga. Бор. Энди нимага унақа дейди? Вот нимага Америка деяпсиз-ку? Масалан, Россияда Москваны өзіде шунча ишқ еткен болса, Америкада больше свобода, да? Прям вообще. Нима ишқ қиламан десез, қил. То есть яғни точно так же қандайдыр успешный адам болып кетиштен ташқары, хут шундай паске йиқилиб қолиш ҳам ишқа бўлмас. Чунки у свободани бор-ку, озодликни кўтара олган бор, кўтара олмайдиган бор. То есть мен ҳар тарафдан айтаман. Ўшан учун яда келган одамлар бизнесга кириб кетиши мумкин. Энди бормаган, билмаган жойга иштима деб ҳам бўлмайди. Бу ерда бориб айтади-ку, везде хорошо, там где нас нет, там где нас нет. Ну, чунчу, хар ишни кылма орзу, хар иште бор тошту тарозу дейди. Неге савлыма жооп болмадым? Итоги, кайтадан туулганыңызда кандай жашаган болардыз? Ох, жуда кыйын савол да. Кайтадан яны жооп бермокчумун. Көпүрөк окуйдум. Яна да көпүрөк. Көпүрөк окуйдум. Ko'proq o'qirdim. Maktabda o'qirdim. Maktabda o'qirdim. Pulga sotib oldik-a shu narsalarni o'qitdi. O'qituvchimiz aytardi, hozir o'qimaysanlar tegingga. Pulga sotib olasanlar hali vaqti keladi derdi. Maktabda o'qirdim. Maktabda o'qish kerak. 100%. Hozir internet degan balo chiqdi. TikTok, qayerga kirsangiz. Qo'rqib ketasiz. Ay, qo'rqasiz-da. Shunchiram TikTokni killer время dedi. Hayot nima bo'ladi deb qo'rqasdi bularni qilayotgan ishini ko'rib. Настолько деградация. Shu
Çünkü endi xuda özü görsətdi. Tugataylıq podkastı, ha. Musol sizlərdə kelganlarga rahmat. Xursan böldüm. Öyləmən ki dildən suhbatlaşdıq. Bu suhbatımız kimədir foyda bölədimi, bölmədimi bu şey qızığı yox. Samı glavni biz özümüzə yoxunçlıq qılayapız. Da? Da. Это самый главный. Siz skorey siyo qayta tug'ilganingizda o'zingiz yoqtirgan ish bilan shug'ullanardingiz. Da, taki nazar. Xuddi shuni yashagan. Yana. Agar hayotda nimadir yoqmayotgan bo'lsa sizda o'zgartirish huquqiga egasiz-ku. Da. Qo'lingizni o'zgartiring. Aytdim-ku. Tamom. Aytdim-ku. Men ishtimani o'zgartirmadim, yana xuddi shuni yashagan bo'lardim. Chunki shunaqa. Bu sinovlarda o'tmaganingizda bu fikrlar kelmas. Kelmas. Xayr, rahmat. Sağlık omonlik. Biz Moskvaga qarab ketamiz. Bugun o'z birdan Moskvaga chiqib ketasiz. Gap yo'q. Omadlarni bersin. Chaqirganingiz uchun rahmat. Hali yana qilamiz. Agar Arslon bilan yana misol podkast qilishni xohlasanglar, yozinglar pastga. Studentlar, politex. Savollarni berib, zaman. Prosta o'zimchalik nima bo'lmadi. Hay, rahmat. Hammaga omad.